Boshladik. Bunda oching, kiramiz hozir. Rahat ishlang. Bastık, orta boşlukta Akmal, nariyoqqa bor. Akmal, eshityapsanmi? Nariyoqqa bor. Narani ochish kerak ekan. Hamma shu yoqda gulasalar. Eshityapsizmi bizda? Mikrofonni tekshirib ko'ramiz. Alo, assalomu alaykum. Administrator bormi? Anjuman administratori, bizni eshityapsizlarmi? Anaqa. Sizlarni zvuk do'sti bormi? Bu yog'ini o'chirib qo'ymaganmiz? Yo'qmi? Yo'q, bu yoq yopilmagan, o'zingizniki.
Xohlasangiz nimani ham bu yoqqa qilamiz. Bu yoqqa olishimiz kerak. Ustozlar bu yoqqa olishimiz kerak ekanmi? Bir ishlayapti. Gulasal. Gulasal, assalomu alaykum. Передайте, пожалуйста. Assalomu alaykum. Gulasal, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshi bo'la baxtim. Rahmat. Hozir ustoz chiquvdilar. Ovoz qanaqa boryapti? Yaxshimi? Ovoz нормальный bu safar, slava bogu. Normal, a? O'tgan safar juda past eshitiluvdi-da ovozlari. Yaxshi, rahmat sizga, Alloh baxtim. Bo'ldi. Xo'p, charchamanglar, omadinglar bersin. Rahmat. Yaxshi o'tsin. Qarang, Gulasal, hozir qanaqa tartibda ishlaysiz? Ustoz qachon so'zga chiqadilar? Siz xabardor bo'lib turing. Telegramingizga yozib yuboraman men sizga. Biz ochib qo'ydik, domla shu yerdalar. Ozgina oldin anaqa yozib yuborasizmi yo bir og'iz chiqib, keyingi so'zimizni bir og'iz domlaning oldiga aytib qo'ysangiz, men tayyor bo'lib turardim-da. Mavzularimni sizga dastur yuborganman-a. Dasturni ichiga kirsam, zoomga kirib ketyapman. Menga shu temalar aniqroq kerak edi. Domla endi umumiy o'zini muammolaridan kelib chiqib gapiradilar, как всегда. O'shaning uchun I just want to have a look in advance. At least I should be aware about this. Look in advance. Which one are you planning? It's the same thing. Akmal Bishkan menga berib qo'ying. It's all in Uzbek on the next page.
Сатаринского регионального центра переподготовки и повышения квалификации сотрудников народного образования. Директору регионального центра переподготовки и повышения квалификации сотрудников народного образования в Сырдаринской области. Вы умеете говорить? Как вам будет? Так немножко или как? Ana hozir mikrofonni yoqib qo'yganman. Videoni yoqib qo'yganman. Пока ochiq turibsin xonimlar, sizlar. Да, Tema. Hali statsiyangiz berma. Keyinroq bersa ham bo'laveradi. Nashr qilishgacha deb. Mikrofonni o'chirib qo'ying. Yoki shunday turaversinmi tayyor. Tursin. Hozir gapirib qoladim deyapman-da, sizga ustoz yaxshimisiz? Shunga. Я здесь, там, дверь открыта будет. Ты включила? Я говорю, nima bo'lsa Chaqirsangiz yugurib kelaman. Hozir пока anaqa открыта. Agar gapirib bo'lganingizdan keyin o'chirgansiz o'chirib qo'ying. Машче. Или туда уровень поставить? Нет. Больше градус у нас? Нет. Sizlarga 15 dakika 3 ta katta zalda bo'lishimiz kerak ekan. Universitet katta zal va psixologiya fakultetida 15 dakika 3 ta zalda. Bunda 15 dakika 3 ga chaqirtiryapti. Kechagi video selektor bo'yicha hamma zam direktorlaringiz bo'lim boshliqlaringiz bilan. Ha, o'sha zalga bor ekan, o'sha katta zal. 15 dakika 3 ta. 15 dakika 3 ta zalda o'tirishimiz kerak edi. Boshqalar ham hammani yig'ib shekilli. Bular kutubxonani ham aytib ta'min bo'lyapti. Aytganingizda xalq ta'limi kutubxonani shuni biladi. Da, shuni gaplashib yaxshi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ustoz, charchamayapsizmi? O'zingiz yaxshimi? Ahvollar yaxshimi? Ishlar yaxshi. Tak, yaxshi. Yaxshi, negadir ular jim turishdi. Kim ustoz? Nima? Guliston. Guliston? Yo'q. Bundami? Ovozi ochiqmi? Siz ham ovozingiz ochiq ekan, o'chirmay qo'yaveringmi? Da, ochiq turibdi. Ha, o'zlari nimaga berdi? Hozir demonstratsiya qilyapti. Bozorda.
Zorba deganni nima qilar ekan shekilli. Hali boshlanmayapti-kana. Kutib o'tiraylik-chi. Himoya bo'lsa, Audio yo'q, emas, konferensiya. Anjuman. ekranga o'zlarini chiqarib olibdi xolos. Fokuslarni to'g'rilab chiroyli qilib bering. Biz o'zimizcha qildik, qarang, shu yerda qaradaymi? Yo'q, nima qilamiz? Hali aqdan boshlamayapti ular. Yo'q, ovoz o'chgani ma'lum. Domlaning ko'rinishlari, yorug'lik tushishi normalmi? Men bu yerni sal ochdim, ustoz. Sal nima bo'lib qoldi, qorong'i bo'lib qolganiga. Siz ekranga qarab tursiz ham bo'laveradi. Unga qarasangiz keyin nimaga to'g'ri bo'ladi, unda qiynalasiz. Hozir o'zlarini anaqaga chiqazib bering. Monitorga o'zlari ko'rinib turadigan qilib. O'zlarinikini g'alabni menyuga chiqarib bering. Bunday bo'lib turaversin ustoz. Shu yaxshimi ustoz? Yoki hali asosiy Yo'q, plandagi. mana shu yaxshi. Ular o'zlari o'zgartiradi. Bar domlaga so'z bergan ish turadi, domlaga o'tkazsalar bo'ldi. Ha, bo'ldi. Mana shunday tursa to'shib turamiz. Shu yerdan odamlar xabaringiz keladimi ustoz? Ha, ustoz shu yerdan. Ничего, просто давай вот вода. Biz manimcha birinchi barmoqdan kim bilasiz shu. Hozir gulasalar aytgan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli konferensiyamiz mehmonlari va ishtirokchilari. Assalomu alaykum. Konferensiyamizni ochib berish uchun so'z navbatini Sirdaryo viloyati xalq ta'limi xodimlarini qayta tayyorlash va ularning malakasini oshirish hududiy markazi direktori, pedagogika fanlari nomzodi dotsent Nazarova Barno Alijonovnaga beramiz. Здравствуйте, уважаемые гости и участники международной конференции. Слово предоставляется директору Сырдаринского регионального центра переподготовки и повышения квалификации сотрудников народного образования Nazarovой Barno Alijonovне. Assalomu alaykum, hurmatli konferensiyamiz qatnashchilari va mehmonlari. Bugungi masofaviy ta'lim masalalariga bag'ishlangan konferensiyamizga xush kelibsiz. Bugungi kunda ta'limdagi islohotlar butun dunyoni qamrab olgan. Shu jumladan bizning jannatmakon mamlakatimizda ham. Konferensiyamiz doirasida mamlakatimiz va xorijiy mamlakatlarda pedagoglar malakasini oshirish samaradorligi bo'yicha olib borilayotgan zamonaviy texnologiyalar bilan tanishamiz, tajriba almashamiz. Konferensiyamizni ochiq deb e'lon qilaman. Serquyosh O'zbekistonimizga xush kelibsiz.
Здравствуйте, уважаемые участники и гости международной конференции. Добро пожаловать в сегодняшнюю конференцию. Реформа образования продолжается по всему миру, в этом числе и в нашей стране. Сегодня мы познакомимся с новейшими технологиями повышения квалификации педагогов на примере некоторых зарубежных стран. Поделимся опытом. Объявляю нашу конференцию открытой. Добро пожаловать в нашу солнечную страну. Good morning, ladies and gentlemen. So today is the conference. So we are planning to exchange our teachers' knowledge and the experience with the national and with the international teachers. So and also, we are planning to represent how to use the modern technologies in terms of teaching, and also how to use the methods, new kind of. So these all are based on in our today's conference. So thank you very much. This is the plan for today's. Hurmat bilan so'z navbatini O'zbekiston Fanlar Akademiyasi akademigi Jurayev Rizvoy Haydarovichga beramiz. Слово предоставляется академику Академии наук Узбекистана Jurayev Rizvoy Haydarovich. Assalomu alaykum, hurmatli anjumani qatnashchilari. Добрый день, уважаемые участники международной конференции. Если вы обратили внимание, в последнее время в Республике Узбекистан проходят грандиозные мероприятия по улучшению народного образования Узбекистана. Свидетельством этому служит и то, что вот вчера прошло селекторное совещание по республике, которое проводил и выступал уважаемый президент нашей республики Xalqaro On-Line. И вчера, как раз в унисон с нашей конференцией, он главным образом поставил вопрос по повышению квалификации работников народного образования. Именно инновационные подходы в системе повышения квалификации. Я думаю, что многие из вас слышали это выступление или принимали участие, но в любом случае мы, можно сказать, вот присутствующие здесь и зарубежные гости, и непосредственно ученые Узбекистана, по этому вопросу сегодня будут они и выступать, и обмениваться мнениями. Я думаю, что заключение вот нашей конференции, как всегда, мы привыкли вначале какие-то там подводить итоги. Я думаю, нет, когда все выступят, когда дадут какие-то реальные предложения, и в особенности то, что скажут наши зарубежные гости и выскажут, мы тогда можем подвести какие-то итоги, интересные инновационные подходы мы можем взять в свое исполнение или внедрение в наше народное образование. Поэтому вот в этом деле я желаю всем участникам нашей конференции творческих успехов, хороших выступлений и предложений, а нашим организаторам этой конференции, я думаю, все интересные предложения обобщить, и мы в итоге нашей конференции будем обсуждать и уже внедрять в нашу практику народного образования Узбекистана. В этом деле я всем участникам нашей конференции желаю творческих успехов, самое главное, крепкого здоровья и быть всегда бодрым, тем более весна на улице. И не зря в голодной степи это Гулистан, само название. Гулистан – это, можно сказать, сам город называется
это цветы, сад. И среди вот этих всех цветов в Гулистане, в центре голодной степи, собрались ученые. Я думаю, вы, прежде чем принять участие, и побывали в учебных заведениях Гулистана и Сырдарьинской области. И я желаю вам еще раз крепкого здоровья и успехов в нашей конференции. Спасибо за внимание. Hurmatli vaqtingizni ayamay konferensiyamizda ishtirok etganligingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz, Rizvoy Haydarovich. Rahmat. Hurmat bilan so'z navbatini Abdulla Avloniy nomidagi xalq ta'limi muammolarini o'rganish va istiqbollarini belgilash instituti direktori, ilmiy ishlar bo'yicha o'rinbosari Karim Farhod Erkinovичga beramiz. С уважением слово предоставляется заместителю директора по научной работе Центра изучения проблем и перспектив народного образования имени Авлони Кариму Фархату Эркиновичу. We want to give the words to the Karim Farhod. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli ustozlar, hurmatli hamkasblar, hurmatli конференции ishtirokchilari. Добрый день, уважаемые коллеги, участники сегодняшней конференции. Во-первых, я хотел выразить свою благодарность за приглашение в эту конференцию. И, с вашего позволения, я буду продолжать на узбекском языке. Hurmatli konferensiya ishtirokchilari, avvalambor bir narsani eslatib o'tmoqchi edimki, bugungi konferensiyaning mavzusi va bugungi konferensiyaning dolzarbligi juda ham bugungi kunda kun tartibiga chiqib bordi ham. Zero bugungi kunda ta'lim sifatini ta'minlashda asosiy masala ta'lim mazmuni va o'qituvchining sifati bo'lib qoldi. Sifat ekanligi aniqlandi, sifat ekanligi ma'lum bo'ldi. Hech qaysi bir davlatda ta'lim sifatini, ta'lim mazmunini o'qituvchining darajasidan, o'qituvchining sifatidan yuqori qilib bo'lmaydi. Albatta, ta'lim sifatini ta'minlamoqchi bo'lsak, birinchi galda o'qituvchilarimiz, shu fanni berayotgan, shu darsni o'qitayotgan fan o'qituvchilari biz xohlagan, jamiyat xohlagan darajadagi o'qituvchi bo'lib yetishib chiqish kerak bo'ladi. Aynan shundagina biz maktablarda ta'lim sifatini biz xohlaganday, jamiyat xohlaganday darajaga yetkiza olamiz. Shundan ko'rinib turibdiki, bugungi kunda xalq ta'limi tizimida 500 mingdan ortiq pedagog ishlayotgan bo'lsa, shu 500 mingdan ortiq pedagogning har biri bu uchun mas'ul. Biz yuqorida, markazlarda, vazirlik darajalarida yoki respublika tashkilotlarida qanchalik strategiya, qanchalik bir harakatlarni amalga oshirmaylik, pastda sinf xonasida o'zgarish bo'lmasa, sinf xonasida ta'lim sifati o'zgarmasa, sinf xonasida o'qituvchining darajasi oshmasa, bu qilgan ishlarning samarasi albatta biz kutganchalik bo'lmaydi. Shundan kelib chiqib, bugungi kunda asosiy masala o'qituvchining sifatini oshirish, bilimini oshirish, ko'nikmasini oshirish va kompetensiyasini shakllantirish hisoblanadi. Mana oxirgi 3 yil ichida bu yo'nalishda, ya'ni o'qituvchilarni malakasini oshirish, avvalambor pedagoglarni kadrlar tayyorlash va tayyorlangan kadrlarning malakasini oshirish, tizimda faoliyat yuritayotgan o'qituvchilarning bilim saviyasini oshirish bo'yicha juda ko'p yo'nalishlarda harakatlar qilinyapti, ilmiy tadqiqotlar qilinyapti, tashkiliy ishlar qilinyapti. Mana Sirdaryo viloyatining o'zida ham 2018-19 yillarda Surxondaryo, Sirdaryo, Buxoro, Farg'ona viloyatlarida o'qituvchilarni bilim darajalarini, pedagog mahoratini darajasini baholash ishlari amalga oshirildi. Shu baholash natijalari bizda hali oldimizda juda ham ko'p muammolar borligini ko'rsatib berdi. Xususan, o'qituvchilarning nafaqat pedagog mahorati, balki ularning o'zini darsda berayotgan fani nuqtai nazar bo'yicha ham hali anchagina bilimlar oshirish kerakligini ko'rsatib berdi. Shundan kelib chiqib, Xalq ta'limi vazirligi, Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi oldida bir qancha vazifalar qo'yilgan edi. Pedagoglarni tayyorlash, mavjud pedagoglarni ham bilim darajasini oshirish, malakasini oshirish. Shundan kelib chiqib, mana 1 yildan buyon ilmiy tadqiqot ishlari amalga oshirilyapti. Turli xil ilmiy-amaliy loyihalar natijalari joriy etilmoqda. Malaka oshirish markazlarining faoliyati tubdan takomillashtirilmoqda. Mana kechagina bo'lgan
video selektorda ham, aynan ta'limga bag'ishlangan video selektorda ham prezidentimiz bundan buyog'iga faqat bitta narsaga, ta'lim va ta'lim sifatiga asosiy ishimizni asosiy maqsadimizni harakatlarni yo'naltiramiz. Bu nima degani? Bugungi bu dunyoda bir qiyin vaziyat bo'lib turganda faqatgina bu vaziyatda ta'lim, tarbiya va yoshlarni o'sha o'qitishgina bu vaziyatdan olib chiqib keta olishi, kelajakni faqat shu orqali ishonchli qilib fundamentini qura olish mumkinligi haqida ta'kidladilar. Bu yerda asosiy figura, asosiy subyekt o'qituvchi va maktab direktori ekanligi ko'rsatildi. Ya'ni har qanday islohotni oxir oqibatda realizatsiya qiladigan, amalga oshiradigan o'qituvchi va direktor. Va shundan kelib chiqib, men o'ylaymanki, bugungi konferensiyada o'sha o'zini tadqiqot natijalarini e'lon qiladigan tadqiqotchilar, amaliyotda qo'llab tajribada qisqa bir muddatda olgan natijalarini butun respublika joriy etish bo'yicha takliflarini o'ylaymanki, butun konferensiya ishtirokchilari, shu yo'nalishda manfaatdor bo'lgan tashkilotlar, subyektlar, maktablar, o'qituvchilar o'zlariga qabul qilishadi va konferensiya yakunida biz ta'lim sifatini oshirish va xususan malaka oshirish, o'qituvchilarning saviyasini oshirish bo'yicha bir qancha taklif va tavsiyalarni ishlab chiqamiz va amaliyotga joriy etishga yo'naltiramiz degan umiddaman. Avvalambor bugungi konferensiyaga faoliyatiga omad tilayman va o'ylaymanki, bu konferensiyalar bardavom bo'ladi. Keyingi konferensiyada bugungi konferensiyada berilgan takliflarni natijadorligini, sarhisobini, muhokamasini qilamiz deb hisoblayman. Tashkilotchilarga avvalambor rahmat. Bu darajadagi xalqaro konferensiyalarni tashkil etish oson emasligini juda ham yaxshi bilamiz. Shuning uchun ularga kuch-quvvat tilagan holda bugun konferensiyaga ishiga muvaffaqiyat tilab qolaman. Taklif etganinglar uchun yana bir bor rahmat. Rahmat etdingiz. Hurmatli vaqtingizni ayamay ishtirok etganligingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Hurmatli ishtirokchilar, bugun Amerika Qo'shma Shtatlaridan default trener Armen Kasabyan ishtirok etmoqdalar. Bugungi konferensiyamizda ingliz tili fani o'qituvchilarini tayyorlashda amaliy metodlar mavzusida ma'ruza qiladilar. Уважаемые участники, у нас сегодня участвует Армен Касабян из Америки. У него тема использования практических методов подготовки учителей английского языка. Армен, слово предоставляется вам. Okay, dear participants, so in our conference, so we have the guest, the international official, the coach. His name is Armen Kasabyan. So he's the participants in our today's conference, and he will lecture the topic. So the topic is the use of practical methods in the training of English teachers. So now he will use some slides. So while the slide is on the screen, so he will explain so one by one. Hello, ladies and gentlemen. Assalamu alaikum. Здравствуйте. Assalamu alaikum. Xush kelibsizlar, hurmatli o'qituvchilar. My name is Armen Kasabyan, and I am a teacher from New York. Mening ismim Armen Kasabyan, New Yorkda o'qituvchiman. Xalqaro toifadagi isob o'qituvchi. Yeah. And presently, I am working with the English Speaking Nation program, and I help teachers in Sirdarya, Tashkent Oblast, and Tashkent to learn different teaching methods for teaching English. Men Okay, so today we're going to have about 20 minutes, and I'm going to share some techniques that you can use in your class. hozir bizda 20 minutcha vaqtimiz bor. Shu bilan biz ozgina metodlar o'rganamiz. Siz bu metodlarni darslaringizda qo'llashingiz mumkin. So to start, I'm going to explain what are communicative teaching methods. Boshlanishiga kommunikativ metod qanday qilib o'quvchi va o'quvchilar o'rtasida bog'lanish, bir-biri bilan aloqa qilish munosabatlarini o'rganamiz.
So when we have our class, we often tell our students, speak English, speak English. Masalan, dars boshlaganda o'quvchilarimiz inglizcha gapir deb murojaat qilamiz yoki aytamiz. But they don't know the words, they don't know the phrases, and they haven't practiced all of the questions. Ammo ular so'zlarni, frazalarni, jumlalarni bilishmaydi. Shuning uchun ularda ikkilanish paydo bo'ladi. Chunki ularda tajriba yo'q va ular mana shu so'zlarni avval ishlatilmagan. So if we're going to do student teaching, student-centered teaching, we want the students to be the center of our learning. Agar biz student center, ya'ni studentlarga e'tibor qaratishni xohlasak, markazimizda studentlar bo'lishi kerak va asosiy rolda ham studentlar bo'lishi kerak. Gapirishda ham va boshqa Okay. yo'nalishda ham. So that is our goal when we're teaching. And yeah, go ahead. Yeah, okay. So I'm going to share some kinds of activities. You start class, you often have a warm-up activity. Bugungi bizning asosiy maqsadimiz dars boshlanishidan oldin warm activity ozgincha studentlar bilan kutib olish, ya'ni ozgincha darsga moslashib olish, ya'ni o'sha darsdan oldin qanday qilib ozgincha studentlar aloqa qilish, o'shani hozir ko'rib chiqamiz. Every class, they ask, what's the weather? What's the date? What are these questions we always ask? And only the teacher asks. Har doim darslarda biz dars o'tishdan oldin ob-havo qanday yoki o'sha bugun kun qanday degan narsalar ko'pincha yondashamiz. Ko'pchilik o'qituvchilar shu narsani yo'lga qo'yadi, ingliz o'qituvchilar ob-havo qalay, kun qalay degan narsalar. That is a good way of teaching. It is more teacher-centered. Bu juda ham yaxshi metod, ammo bu ko'proq o'qituvchiga qaratilgan metod bo'lib qolyapti. Chunki ko'proq o'qituvchi gapiryapti-da. So if we want to move from teacher-centered to student-centered, we can teach students to ask these questions. Agar biz o'qituvchiga ko'proq e'tibor qaratishimiz kerak bo'lsa, ko'proq o'qituvchini gapirishga undashimiz kerak, o'qituvchi emas. So an example is we ask everyone to ask, what's the question today? Oh, we all together ask, what's the weather together? O'quvchiga ko'proq e'tibor qaratmoqchi bo'lsak, birgalashib o'quvchilar bilan birga qanaqa savollar bor bugungi kun haqida deb so'rasak, bolalarning o'zi shu savolni berishi mumkin. Masalan, bolalar ob-havo qalay deb o'qituvchi so'ramaydi-da, o'quvchi shu haqida o'quvchidan so'raydi. O'quvchi o'quvchilardan so'raydi. Okay, and then we give students some time to practice asking each other in small groups. Undan keyin biz o'quvchilarning o'rtasida bir-biri bilan mana shunday savollarni so'rash muhitini yaratishimiz kerak. O'quvchi chekkadan kuzatadi, o'quvchilar o'zlari bir-biri bilan o'sha savol-javob qiladi. O'quvchi faqat darsni kuzatadi. Bu ko'proq o'sha o'quvchilarga qaratilgan e'tibor hisoblanadi. Student center, markazlashgan studentlar. And one activity for this is called question, pass, pass. Bunday o'sha faoliyat turi, ya'ni bu activity savol berish turi deb atash mumkin. Savolni berish, savol berish. So we ask the question and then we pass the question. Biz savol so'raymiz va savol o'quvchilar orqali birin-ketin ketaveradi. Ya'ni o'quvchi o'quvchilardan so'raydi. All right. So warm-up activities, important. All right, our second kind of activities. These are routines. The second kind is scaffolding. So if you look at this picture, you see there's a man and he's making a house. Agar siz bu rasm ikkinchi turdagi aktivitimiz scaffolding deyiladi. Agar rasmga e'tibor berayotgan bo'lsangiz, erkak kishi, ya'ni quruvchi uy quryapti. You are house builders. Siz uy quruvchisiz, uy quruvchi. You build the English house in your student's mind. Siz studentning miyasida, student o'quvchilarning o'sha fikrida, miyasida ingliz tiliga oid bo'lgan uy qurishingiz kerak. So, one of the most important things to give students are sentence starters. Eng asosiy ishlardan biri o'quvchiga gaplarni boshlash imkoniyatini yaratib berishingiz kerak. So if I want my students to tell me the answer, I need to write the beginning of the answer on the board.
Agar men o'quvchilarim bilan menga gapirishni xohlamoqchi bo'lsam, ulardan do'stlikka nimanidir yozishlarini so'rayman. Okay? And you can have students practice this in different ways. Siz bu yo'l bilan o'quvchilaringizdan har xil mavzularda foydalanishlari mumkin. Har xil praktikalar qilib, har xil mavzularda. So these are all examples of sentence starters. Mana bu I like, ... I go, ... mana shunday yo'l bilan activity bolalarga qanday qilib gaplarni boshlatishni o'rgatishimiz mumkin. In my opinion, nuqta ketadi, student, ya'ni o'quvchi o'zining fikrini davom ettiradi. Yoki o'sha ikkinchi gapda is the best bo'lyapti, nimadir otib qo'yiladi va o'zining fikrini davom ettiradi. Mana bu turdagi gaplar scaffolding, ya'ni o'quvchiga yordam berish, qanday qilib gapirishni o'rgatish uchun. Exactly. Now, most classes, teacher asks question, one student raises the hand, and that student answers. Ko'p darslarda o'quvchilar bitta o'quvchi qo'l ko'taradi va o'sha o'quvchi javob beradi. There is a different way we can involve our students. Biz boshqacha yo'llar bilan ham studentlarga yondashishimiz mumkin. It is called pair work and group work. Bu pair work, ya'ni group work deb ataladi. So let's say my question is, where do you want to go? Aytaylik, mening savolim bo'lishi mumkin, qayerga borishni xohlaysiz? I can just let my student raise their hand, the stronger student, right? And he says or she says, I want to go to Russia, America, wherever. Men o'quvchilarimga imkon berish mumkin gapirishga. Masalan, birontasi qo'lini ko'taradi va men Amerikaga yoki Rossiyaga borishni xohlayman deb kuchliroq o'qituvchi qo'l ko'taradi. Agar savol berilsa, o'qituvchi tomonidan odatda kuchli o'qituvchi ko'taradi. That's very good for that student, but you have another 13, 15 students in the class staying quiet. Bu studentning, o'quvchining qo'l ko'tarish juda ham yaxshi, kuchli o'quvchi ham javob beradi, lekin bizda boshqa kuchsizroq o'quvchilar ham bor. Ularni ham People can only see this. I was just saying they can't see us. Okay, so They don't see, they're just looking at the screen. They need to change it. I'm just saying. Okay. So you can teach your students to talk with a friend. Siz o'quvchilaringizga bir-biri bilan gaplashishni o'rgatishlaringiz mumkin. Right? And then they practice with their friend. Ular bir-birining sheriklari bilan suhbat qurishadi. And then after they practice with a group. Boshlanishiga sherik suhbat qurishadi, undan keyin guruh bo'lib suhbat qurishadi. And finally, everyone. Va oxirida hamma o'quvchi ham qo'shilgan holatda o'quvchilar bilan birga hamma suhbatlashadi, jarayon. Yeah, we want what we teach to help everyone in the class. Chunki bizning maqsadimiz sinfda hamma o'quvchilarni gapirishini e'tiborga olish, bitta o'quvchini emas. Okay? So, it's important to get everyone involved. Bu juda ham muhim, hamma o'quvchilarning o'sha mavzuga qatnashishi, nafaqat bitta o'quvchi, hamma qatnashishi shart. Guruh bo'lib, jamoa bo'lib, boshlanishiga sherik bo'lib ishlaydi, undan keyin guruh bo'lib ishlaydi. Mana bu studentlarga e'tibor qaratilgan o'sha student centered method. Okay, I'm going to share just two more probably. Mingling. In Uzbek, it is Keyingisi mingling bu aralash. aralash. Okay, we can teach our students to mingle with each other, talk with each other. Biz o'quvchilarni mana shunday metod qo'llashimiz mumkin, o'zingning sherigingni top va u bilan suhbatlash. O'sha metod qo'yishimiz, masalan bir mavzu qo'yiladi, o'zingizni sherik toping va gaplashing. O'sha o'quvchi sherik topib borib o'sha savol javob qiladi. Teoriy tarzda. So imagine you have 15 students in your class with 15 different questions on paper.
Faraz qiling sizda 15 ta o'quvchi bor sinfda va 15 ta o'quvchining qo'lida 15 xil turdagi mavzuning qog'ozchasi bo'ladi savollari bilan. Okay? And they ask different questions to different classmates and they stand up and ask the question. Ular hammasi turadi va bir-biridan 15 xil turdagi har xil turdagi savollarni so'rashadi. Do you want to visit Malaysia? Do you want to visit Russia? Do you want to visit Argentina, America? And after they ask the question, their friend answers, yes, I want to go. No, I don't want to go. Ular o'zlarining qo'lidagi karta bilan sheriklaridan qayerga borishni xohlaysiz? Malayziya, Amerika, Rossiya yoki biron joyga. Va ular sheriklariga qog'oz orqali javob berishadi. And then they take the paper and they trade. By changing. They change. So my question, do you want to go to Uzbekistan? Your question, do you want to go to Malaysia? We trade. Ular o'zlarining savollarini almashib ham bir-birlariga berishi mumkin. Men ishlatgan savolda sherigim ishlatadi. Bu yerda o'quvchilarning nafaqat o'sha bilim ko'nikmasi, savol berish ko'nikmasi oshadi. Va talaffuzi ham oshadi bolalarda, pronunciation oshadi. Okay? If we structure our class for student-centered, students will learn to speak, write, read, and listen better. Agar biz e'tiborimizni studentlarga mana shu yo'llar bilan qaratsak, o'quvchilarimiz yoki studentlarimiz gapirishni o'rganishi mumkin. Right. Alohida gapirib, muhit yaratishni ham o'zlariga yaratadi, muhit yaratadi, muhitni ham o'rganadi. Yep. And I'll just share one or two more. Graphic organizers. Graphic organizers. Right there. This is one, right? Yeah, 6. Grafika. Galeriya yurishi, rasmlar bilan ishlash. Okay, so let's imagine that you have your class. They've talked about where they want to go in the world. Tasavvur ko'raylik, sizning sinfxonangizdagi o'quvchilar bir-biridan sen qayerga borishni xohlaysan degan mavzu haqida gapirishdi. Qayerga borishni xohlardingiz degan. A graphic organizer can help students to organize their ideas. Graphic organizer turidagi mavzumiz o'sha mana bu activity o'quvchilarning miyasida o'sha qayerga borish va nimani gapirishni aniqlashtirib beradi. So you can imagine that you tell your students, we are going to do a speaking activity and writing activity. Biz o'quvchilarimizga speaking, ya'ni gapirishni oshirish, gapirishni va yozish faoliyatini o'rganamiz deb aytishingiz mumkin. Gapirish ko'nikmasi va yozish ko'nikmasi. Okay? And you have them make 3 columns. Siz 3 ta qator yaratasiz, 3 ta qator qog'ozga. First column, what's your name? Second column, location, and the third could be type of transportation. Type of transportation. Birinchi qatorga sizning ismingiz nima deb yozasiz, ikkinchi qatorga manzil yoziladi, uchinchi qatorning tepasiga transport turi yozilishi mumkin. Transport turi qanaqa? Chunki buni oldin aytdik-ku, qayerga borishni xohlaysan degan o'sha mavzuda gaplashding deb aytaylik. O'shanga bo'ladigan o'sha qog'oz yo'nalish. Yep. And every student writes 3 different places they want to go with 3 different transportations. Har bir o'quvchi o'zining ismini yozadi va location o'sha manzilga 3 ta manzil yozadi va 3 ta manzilni to'g'riga o'sha keyin 3-chi qatorga, ya'ni transport, ya'ni qanaqa transportda borishligini xohlaydi va o'shani yozadi. Okay? And then they have to stand up and they face each other and they practice asking the question, where do you want to go? Bu aktivite tugagandan keyin o'quvchilar turishadi va bir-biriga yuzlanishadi va undan keyin o'quvchilar bir-biriga siz qayerga borishni xohlaysiz degan savolni berishadi. Okay. And the idea is students are talking, listening to each other, and then writing each other's answers. So Shirzad wants to go to America. He wants to go by plane. And different people want to go to different places with different transportation. Bu eshitayotgan o'quvchi yoki student
o'zining she'riga gapirayotgan ma'lumotlarni yozib olishi kerak. Yozib olsa yaxshiroq bo'ladi. Bu ko'nikmadan. Masalan, Sherzod qayergadir bormoqchi. Rossiya yoki Amerikaga. Qanaqa transportda bormoqchi? Avtobus yoki samolyotda yoki kemada. O'sha narsa. And the last thing, when we teach students, we need to have them show their learning. Buning oxirida biz o'quvchilarga Show their learning. ularning o'rganganini qanday qilib ko'rsatishni aytamiz. And there's different ways people can show their learning. O'quvchilar o'zining o'rganganini ko'rsatishning har xil yo'llari bor. So one way is students can practice writing sentences that are true or not true. Shulardan biri o'quvchilar o'zlari o'rgangan narsani to'g'ri yoki noto'g'ri deb yozish orqali o'rganishlari mumkin. And then they can read the sentence. So I go to, let's say, the market, the bazaar by airplane. Right? It's not true. So they practice checking each other's sentence. Bu turda o'quvchilar bir-biri bilan savol javob qiladi-ku, ma'lumotlarga ega bo'ldi-ku boya. O'sha narsa to'g'ri noto'g'riligini sinashi mumkin. Boya men aytdim, masalan, Sherzod qayergadir bormoqchi. Shu narsani o'sha dialog mobaynida masalan men aytib ko'raman, men shu yoqqa bormoqchiman. Boshqa davlat, masalan, Malayziyaga bormoqchiman. O'quvchilar agar gapi to'g'ri bo'lsa, true, men to'g'ri deyman. Agar noto'g'ri bo'lsa, false degan narsa aytadi. Lekin biz boya aytdik-ku, Amerikaga, Rossiyaga bormoqchiman dedik. O'quvchining konsentratsiyasini ham sinab ko'riladi bu yerda. And the last concept is called exit ticket. Exit ticket. Yeah. Exit ticket bu bizda o'quvchining o'rganganini tekshirib olish kerak. So when you nimani o'rgandi, qanday o'rgandi, u dars davomida kuzatib o'tirdimi, nimani kuzatdi, tekshirib olish, chiqish testi bo'ladi o'zimizda. When you go on an airplane or a bus, you buy ticket. And also you can have your students have to pay their ticket is what English phrase did they learn during class by the end. So everyone pays, right? You pay when you go to different places. The payment of your students is one English sentence by the end of class. Dars oxirida o'quvchilarga shunday yaratish kerakki, ularni tekshirib olish uchun biron o'quvchi biron joyga uchmoqchi bo'lsa, siz nima sotib olasiz? Bilet sotib oladi. Qanday bo'ladi? To'lanadi. O'shanday yo'l bilan praktika orqali o'sha ularni tekshirib olish. Yeah, so in conclusion, if we want our students to speak better, write better, read better, they need to practice doing that with partners, with small groups to improve. Ularning hammasi o'quvchilardan shu narsani talab qiladiki, ular bir-biri bilan ishlash kerakligi, yoki guruh bo'lib ishlash kerakligi, yoki jamoa bo'lib ishlash kerakligi talab qilinadi. Mana shu yo'l orqali o'quvchilarda biz o'sish ko'nikmasini biron bir mavzuda ko'rishimiz mumkin. Yeah, so if we only teach translating, translate, stole, table, then students don't learn how to use the word that they learned. Agar biz faqat o'quvchilarga tarjimani o'rgatsak, faqatgina televizor, TV, stol, desk, bu unday faqat tarjima o'rgatsak, ular hayot davomida amaliyotda bularni qo'llay olishmaydi. Ular faqat tarjima ko'nikmaga o'rgatib qolishadi. They need questions and answers. Ularga kerak bo'ladigan savollar va javoblar, savollar, javoblar. And they need to practice with friends, with writing, with speaking, and whole group. Ular o'zlarining do'stlari bilan amaliyot o'tkazishlari kerak, yozish orqali amaliyot o'tkazish kerak, gapirish orqali amaliyot o'tkazish kerak va butun guruh bilan, jamoa bilan amaliyot o'tkazishlari kerak, ishlashlari kerak. Thank you. And the main question you need to ask yourself as a teacher is how much am I talking and how much are my students talking and writing? O'zingizdan asosiy so'raladigan savol bu qanchalik men gapirdim va qanchalik mening o'quvchilarim gapirdi.
yoki qanchalik men shu darsda qatnashdim yoki qanchalik o'quvchilarim qatnashdi. Mana shu asosiy savollardan biri, eng asosiy savol desa ham bo'ladi. O'qituvchi o'ziga berish kerak bo'lgan. So our goal as teachers is to help students speak more so teachers can talk less. Bizning asosiy maqsadimiz o'quvchilardan ko'proq gapirish talab qilinadi va o'qituvchilardan esa kamroq gapirish talab qilinadi. So I ask you this last question. At the end of every class, ask yourself, did I talk 90%, 50%? Did my students talk 20%, 1%? And make a goal for every class. Har bir darsga kirishdan oldin yoki dars tugagandan keyin o'zingizga maqsad qilib oling. Masalan, dars tugagandan keyin men shu darsda necha foiz gapirdim? 90%mi, 80%mi yoki 70%mi? Keyin ikkinchi savol, o'quvchilarim necha foiz gapirdi darsda? 1%mi, 2%mi yoki 20% yoki 30%? Har darsda mana shu narsa o'zingizga maqsad qilib oling. Necha foiz kim gapiryapti? O'qituvchi necha foiz, o'quvchi necha foiz? So I hope that these ideas are helpful to you and to your students. Umid qilamanki, bu fikrlar sizga va sizlarning o'quvchilaringizga foydali va samarali bo'ladi deb. I'm going to share in the chat box these resources, and they are in English and Uzbek for you to use. Men bu ma'lumotlarni chat boxda sizlar bilan baham ko'raman. Bu ma'lumotlarni bu yerda inglizcha va o'zbekcha yozilgan. Bu sizlarga foydali qo'llanma bo'ladi deb o'ylayman. And they will help make your class more interactive. Bu ma'lumotlar sizning sinfingizda ko'proq interaktiv bo'lishiga yordam beradi. O'quvchilar bir-biri bilan ishlash uchun. And the last part here is you have a warm-up of your activity, you have your presentation, and on the right side, there are examples of what you can do for each part of your lesson. Mana bu qog'ozimizda berilgan prezentatsiya va warming up, ya'ni prezentatsiya qilish, warming up o'quvchilar bilan ishlash, o'ng tomonda esa qanday qilib ularni qo'llashi va nima qilish kerakliklari yozilgan. And we want to try to have the different parts of these in our lessons. Biz bularni o'zimiz darsimizda qo'llashga harakat qilishimiz kerak. Yeah. Thank you, Rahmat. Spasiba. Rahmat, sog' bo'linglar. Yeah. Thank you, Sherzad, for translating. Спасибо большое за содержательные лекции и практические советы. Hurmatli ishtirokchilar, savollaringiz bo'lsa chatda yozib qoldirishingiz mumkin. Уважаемые участники, если у вас возникнут вопросы, можете оставить в чате. Уважаемый Армен, вам задали вопрос. Sizning davlatingizda o'qituvchilar kasbiy rivojlanishi qanday yo'lga qo'yildi? Okay, so in your country, the improvement of the teachers, how it is going on by the government. So how the government are supporting the teachers so to improve Sure. the bi-professional. Yeah. The role of the professional teachers. Well, in every school in America, we have professional development time. Har bir Amerika maktablarida maxsus rivojlantirish vaqti bor, time, right? A time. And that school decides what they want to teach. O'sha maktab nima o'qitish kerakligini qaror qilishadi. Right. So different schools focus on different skills. Har xil maktablar har xil turdagi o'sha skillslarga, ya'ni qobiliyatlarga yoki boshqa faoliyatlarga e'tibor qaratilgan. Har bir maktabning o'zining maxsus faoliyat turi bor. Right. So there's not one way. Different schools train their teachers in different ways based on the needs of your students. Because if you teach in Sirdarya, it's different than Tashkent. Tashkent different from Jazak. Jazak different from Namangan. Right, Namangan. Every place has a different approach. So the schools decide what they need and they teach that to the teachers. Yeah. Amerikada har bir maktabning o'zining o'qitish metodi bor. Bitta yo'l bilan o'sha
hamma maktabga bitta faoliyat turi berilmagan. U joylashuviga qarab va o'sha maktabning o'quvchilarining o'sha faoliyatiga qarab. Xuddi masalan Sirdaryo bilan Toshkent muhit har xil bo'lganidek, bu yoqda ham muhitlar har xil. O'qitish faoliyat turi maktabning joylashuvi va o'quvchilarning holatiga bog'liq. That's the answer. Mana bu javob. Faoliyat turi har xil. Xulosa qilib olsak, faoliyat turi har xil. Davlat tomonidan berilgan imkoniyat. Because your needs of your students change what you need to improve. Sizga kerakli bo'lgan narsa bu studentlarning o'sishi kerak. Studentlarning bilimini o'sishi bizga kerakli bo'lgan narsa shu. Shunday ekan, o'quvchilardan kelib chiqqan holatda o'qituvchilarga imkoniyatlar yaratiladi. Thank you very much, Mr. Arman. Hurmatli konferensiyamiz ishtirokchilari, bugun bizni eshityapsizlarmi, hurmatli ishtirokchilar? Ishlayapti. Gulasalib davom etavering. Rahmat. Bugungi konferensiyamizda Rossiya davlatining Shadrinskiy pedagogika davlat universitetidan mehmonlarimiz ishtirok etmoqdalar. Nikonorov Sergey Anatolyevich va университет профессора Калинина Ольга Валерьевна. Уважаемые участники, сегодня на нашей конференции участвуют педагоги Шадринского педагогического университета России. Слово предоставляется Калининой Ольге Валерьевне. Ольга Валерьевна, вы нас слышите? Да, добрый день, уважаемые участники конференции. Я сейчас попробую запустить демонстрацию экрана. Так, вы видите презентацию? Да, нам видно вашу презентацию. Хорошо. Хочу прежде всего поблагодарить организаторов мероприятия за предоставленную возможность выступить на вашей конференции и поделиться опытом реализации программ дополнительного образования в нашем университете. Дополнительное профессиональное образование является важной составляющей частью непрерывного образования граждан. Оно призвано мобильно и эффективно реагировать на новые требования экономики, возрастающие запросы населения на приобретение дополнительных компетенций. Согласно Федеральному закону об образовании в Российской Федерации, дополнительное образование направлено на удовлетворение потребностей, профессиональных потребностей, на удовлетворение профессионального развития человека. В российской практике применяется понятие «непрерывное образование», отражающее направление образовательной деятельности на постоянное совершенствование знаний, умений и навыков, профессиональные компетенции активного населения. Роль дополнительного профессионального образования в настоящее время, конечно же, неизменно возросла. И это обусловлено стремительными изменениями условий нашей жизни. Исчезают уже отжившие направления подготовки, появляются новые, усложняются требования к профессии, поэтому необходимо современному человеку постоянно переключаться на какие-то новые требования, новые компетенции и овладевать этими компетенциями в кратчайшие сроки. С 1 сентября 2019 года в России вступил национальный проект образования, который также отводит важное значение и важное место именно дополнительному профессиональному образованию. Дополнительные профессиональные программы у нас осуществляются через повышение квалификации, видите на слайде, не менее 16 часов, и профессиональная переподготовка не менее 250 часов.
Таким образом, очевидно то, что дополнительное образование представляет весьма значимое направление в структуре вообще современного образования. И наше управление, управление дополнительного образования Шадринского госпедуниверситета стремится следовать современным тенденциям. Ежегодно в нашем университете мы реализуем более 50 программ дополнительного профессионального образования. В этом году, в частности, мы реализуем 21 программу профессиональной переподготовки и более 30 программ повышения квалификации. Значит, на слайде вы видите, какие программы профессиональной переподготовки реализуются в нашем университете. К программам профессиональной переподготовки у нас подключены высококвалифицированные специалисты университета, это доктора наук, кандидаты наук, доценты. Также к преподаванию дисциплин по программам доп. Образования мы привлекаем и представителей работодателя. Анализируя контингент слушателей, можно сказать, что происходит рост желающих обучаться по программам профессиональной переподготовки. Работодатели стали чаще обращаться с просьбой узнать, какие дисциплины будут изучаться по той или иной программе. Поэтому работодатели стали более требовательны к соискателям. Есть специальности, где без наличия второго диплома о профессиональной переподготовке перспектив карьерного и личностного роста просто нет. Введение в действие профстандартов заставляет работодателей пересматривать отношения с сотрудниками, не имеющими специального образования. И это тоже одна из причин повышения спроса на дополнительные профессиональные программы. Мы считаем, что наши программы профессиональной переподготовки сейчас выступают в качестве такого вот моста между бакалавриатом как ступенью образования и теми требованиями, которые работодатель предъявляет конкретной штатной единице, расширяя перечень имеющихся у работников компетенций. Значит, среди реализуемых программ профессиональной переподготовки наиболее востребованными на протяжении уже многих лет являются такие программы, которые мы относим к так называемому специальному дефектологическому образованию. И в качестве примеров могу привести, какие программы у нас наиболее востребованные и где у нас осуществляется всегда очень большой набор. У нас группы даже доходят до 60-70 человек. Это такие программы, как содержание и организация логопедической работы, программа дефектология, программа олигофренопедагогика, сурдопедагогика и адаптивная физическая культура. Это связано с тем, что, к большому сожалению, увеличивается количество детей, имеющих нарушения в развитии. И, к сожалению, еще раз говорю, что неуклонно растет число таких детей. И специалистов на рынке труда достаточно мало, именно квалифицированных специалистов в области дефектологии. Поэтому потребность в программах дефектологического направления растет с каждым годом. Также неизменным спросом у нас пользуются такие программы, как программа менеджмент организации и программа государственное и муниципальное управление. Конечно же, все наши программы, они ориентированы на внешнего потребителя. Формирование пакета компетенций должно происходить на основании диалога между образовательными учреждениями и работодателями. При этом формы предоставления соответствующих услуг необходимо максимально разнообразить и нацелить на повышение доступности образования и приблизить его к нашим слушателям, к нашим потребителям. Ну, конечно же, сейчас мы активно используем дистанционные образовательные технологии, они достаточно востребованы среди наших слушателей. Кроме того, наше управление осуществляет
переподготовку и студентов-выпускников, то есть студентов старших курсов. Закончив обучение по основной программе, они получают и наш диплом, диплом о профессиональной переподготовке, который дает право ведения нового вида деятельности в соответствующей сфере. Это тоже обеспечивает высокую конкурентоспособность наших выпускников на рынке труда. Как показывает практика, многие наши выпускники, они устраиваются на работу именно по нашему диплому, диплому о профессиональной переподготовке. Ежегодно наше управление также реализует программу повышения квалификации. Значит, конечно, здесь на слайде не все программы представлены, их очень много. Только в 2022 году у нас уже реализовано около 30 программ. Но надо сказать, что мы стараемся идти в ногу со временем, разрабатываем новые программы, которые актуальны. Но, в частности, новые программы, которые реализуются у нас, это информационная безопасность и финансовая грамотность в образовательных организациях. Финансовая грамотность для детей с ограниченными возможностями здоровья. Цифровизация в образовании, деятельность службы медиации в различных сферах, это и в сфере образования, и в социальной сфере. Очень много обращений на программу психолого-педагогическое сопровождение детей с расстройствами аутистического спектра. И также такие программы, как организация волонтерской деятельности в учреждениях системы образования, тоже в настоящий момент она актуальна. Но и, опять же, повышение квалификации по направлению, которое связано с работой с детьми с ограниченными возможностями здоровья и с детьми-инвалидами. Наше управление активно взаимодействует не только с образовательными организациями, школами, детскими садами, но также и с различными методическими центрами развития образования. То есть у нас сложился достаточно такой продуктивный, хороший опыт работы с Ханты-Мансийским автономным округом. Как раз у нас Сергей Анатольевич там продолжит мой доклад и расскажет вам, как мы реализуем программы и в таких северных холодных районах. По окончанию семинаров наши слушатели получают сертификаты, по окончанию курсов повышения квалификации, удостоверение установленного образца. Кроме того, в течение нескольких лет мы уже активно взаимодействуем с центрами занятости населения и проводим переобучение лиц предпенсионного возраста и женщин, которые находятся, значит, в отпуске по уходу за ребенком. То есть для них тоже актуальны такие программы, как они выбирают: психология, социальная работа, логопедия их интересует. То есть все, что связано как раз с детьми и что можно применить даже непосредственно у себя в семье. Основной контингент слушателей – это все-таки опытные работники в возрасте от 30 до 50 лет, и которые хотят повысить квалификацию и которые по каким-то жизненным необходимостям им необходимо сменить сферу деятельности, поменять сферу профессиональных интересов. Ну, вот вы видите на таблице, что средний возраст наших слушателей, вот прям у нас выделен, это 35-39 лет, но видите, что у нас обучаются даже лица старше 60 лет. Если говорить по гендерному составу, то у нас в основном обучаются женщины. Основными критериями, которые учитываются слушателями при выборе программ, являются прежде всего это актуальность содержания, наличие дистанционной формы обучения, соотношение цена-качество образовательной услуги, и данные критерии выступают основными факторами спроса на услуги дополнительного профессионального образования. Выпускники наших программ по окончанию всегда у нас проходит анкетирование, которое нацелено на выявление удовлетворенностью образовательных услуг, где они имеют возможность оценить содержание образовательной программы,
оценить качество учебного процесса, внести предложения по улучшению организации образовательного процесса и высказывают свое мнение о полезности приобретенных знаний и возможности их использования на рабочем месте. Нам же такое анкетирование позволяет развивать услуги дополнительного образования в содержательном плане, постоянно актуализируя содержание обучающихся материалов и технологий. Управление дополнительного образования активно сотрудничает не только с регионами Российской Федерации, но и с зарубежными странами. Так у нас сложился достаточно хороший опыт работы с Республикой Кыргызстан и с Республикой Казахстан. Ну, в частности, могу привести такие примеры, например, город Петропавловск, это Северный Казахстан. Мы взаимодействуем с областной специальной коррекционной школой-интернатом для детей с нарушениями слуха. 25 педагогов этой школы прошли у нас переподготовку по программе сурдопедагогика. Ну и в дальнейшем мы также работаем с ними, участвуем в различных семинарах, совместных конференциях. В ноябре-декабре 2021 года был проведен международный научно-методический семинар «Русский язык. Современные образовательные технологии в обучении». Значит, он у нас проходил и в дистанционном формате, и предполагалось очное участие. Очный этап семинара у нас проведен был на территории Кыргызстана, это в городе Ош и в городе Бишкек. И также мы выезжали в Республику Казахстан, значит, у нас проходил семинар там на базе Тарасского регионального университета. К участию в работе научно-методического семинара были приглашены учителя, преподаватели русского языка и другие учителя, которые проводят занятия на русском языке. В рамках семинара были организованы различные мастер-классы, обмен мнениями и обогащение опытом по теоретическим и практическим вопросам современных образовательных технологий в преподавании русского языка, литературы и других дисциплин на русском языке. Для учителей у нас были также проведены курсы повышения квалификации по программе «Русский язык. Образовательные технологии обучения». По итогам проведения научно-методического семинара участники получили также сертификаты, а 168 учителей получили удостоверение о повышении квалификации в объеме 36 часов. Я хочу сказать, что наше управление доп. Образования занимается не только дополнительным профессиональным образованием, но мы ведем и еще образование по дополнительным общеразвивающим программам для детей и взрослых. Вы видите на слайде, какие программы у нас существуют. Ну вот, в частности, программа подготовка иностранных граждан к обучению в вузах Российской Федерации. Основная цель этой программы – подготовить иностранных слушателей к дальнейшему обучению на русском языке в высшем учебном заведении. Конечно же, большая часть часов в этой программе отводится на изучение русского языка, и также выделяется блок дисциплин, которые выбирают слушателей в зависимости от того профиля, от той специальности, на которую в дальнейшем настроен. Кроме того, у нас совместно с отделом международной деятельности ежегодно организуется языковая школа по изучению русского языка для иностранных студентов. Также преподавателями нашего вуза был разработан онлайн-курс по изучению русского языка, который направлен в первую очередь на обучение школьников. Значит, в этом проекте у нас участвовали также учителя и школьники из Республики Кыргызстан. Обучение проходило через платформу Zoom, выполнение тестовых и творческих заданий на сайте онлайн-курса. То есть у нас существует сайт, потом я вам покажу в презентации. То есть вы можете также зарегистрироваться на этом сайте, и мы можем с вами сотрудничать в данном направлении. Ну, надо сказать, что слушателями онлайн-курсов у нас являются также
граждане Туркменистана, Узбекистана и Китая. Значит, вот за этот период, за этот учебный год обучение у нас прошли 62 человека, из них 53 человека как раз вот ученики средних классов, и 9 человек это ученики и взрослые из Китайской Народной Республики. Кроме того, мы реализуем программы, направленные на развитие детей. Вы видите, это такие программы, как «Основы хореографического творчества», «Робототехника», «Школа дизайна» и «Яндекс-лицей». То есть, конечно, возможности дополнительного образования, они достаточно широки. И сфера дополнительного образования создает, наверное, возможности для развития и сотрудничества со многими регионами, со многими странами. И расширяет доступ к знаниям и информации. Благодарю за внимание и надеюсь на сотрудничество с другими странами. Спасибо. Спасибо вам, Ольга Валерьевна, за содержательную лекцию. Сергей Анатольевич. Да, спасибо. Уважаемые коллеги, мы с Ольгой Валерьевной представляем. Я уже в течение примерно 12 лет сотрудничаю с дополнительным образованием, которым руководит Ольга Валерьевна. Формы взаимодействия у нас абсолютно разнообразные. В частности, я себе позволю продолжить, значит, рассказ Ольги Валерьевны в плане моей непосредственной работы в качестве повышения квалификации учителей, значит, некоторых регионов Российской Федерации. Как было сказано выше, повышение квалификации в нашем вузе реализуется через управление дополнительного образования. Будучи преподавателем данного управления, мне неоднократно доводилось работать в плане повышения квалификации учителей северных регионов России, в частности, Ханты-Мансийский автономный округ. Выезжая в районы Крайнего Севера и приравненные к ним, я неоднократно осуществлял преподавательскую деятельность в плане чтения лекций, знакомящих учителей средних общеобразовательных школ с новыми веяниями в методической науке, с новыми подходами современных ученых-филологов, казалось бы, известным и устоявшимся точкам зрения относительно теоретических и практических взглядов на языковую систему. Так, например, в 2018 году мне довелось работать по повышению квалификации учителей города Урай в количестве 28 человек. Речь шла на занятиях о новых подходах к методическому сопровождению уроков русского языка. В ноябре 2020 года мне довелось выступать с лекционными занятиями в плане повышения квалификации учителей русского языка города Нижневартовска, тоже, значит, 38 человек группа. На этих занятиях говорилось о подготовке учащихся средних школ к сдаче единого госэкзамена по русскому языку. Ну, в частности, обсуждались новые задания, предложенные для выполнения составителями тестов, предлагались ответы на спорные вопросы. Вот, к большому сожалению, не состоялся мой вылет в село только как раз на Селькупского района Ямало-Ненецкого автономного округа в марте 2020 года. С местными учителями также должна была рассматриваться тема подготовки учащихся к единому госэкзамену, но вылет не состоялся в связи с тем, что в это время, март 2020 года, в России стали прогрессировать заболевания коронавирусом. Но я думаю, что данная работа, тем не менее, будет осуществлена, и значит, запланированные мы реализуем. На этом работа в данном направлении не завершена. Я благодарен судьбе, что и Центру переподготовки и повышения квалификации работников образования Сырдарьинской области Республики Узбекистан и лично Барно Алижановне, здесь присутствующей,
за то, что у меня есть уникальная возможность работать в этом направлении и в Республике Узбекистан. Вот, с большой благодарностью я отношусь к этой возможности. Считаю, что подобные мероприятия при возможности должны, конечно, осуществляться. Мне очень интересно работать с учителями русского языка Узбекистана. Очень благодарные слушатели, учителя. Вот, поэтому очень надеюсь, что работа будет осуществляться довольно продолжительное время. Ну и, пользуясь случаем, хочу поблагодарить Центр региональной подготовки и повышения квалификации работников образования за организацию этой конференции. Я уже не первый раз на подобных мероприятиях, вот, потому что сотрудники центра подходят к организации творчески, вот, и данные конференции представляют собой настоящие научные праздники. Спасибо за внимание. Спасибо вам, Сергей Анатольевич. Ольга Валерьевна, большое спасибо вам. Напоминаем нашим участникам, если возникнут вопросы наших уважаемых лекторов, можете оставить в чате, они вам ответят. Спасибо вам большое. Bugungi konferensiyamizda Rossiya, Amerika Qo'shma Shtatlari kabi mamlakatlarda pedagoglar malakasini oshirish, kasbiy rivojlanishi haqidagi ma'ruzalarni tinglamoqdamiz. Hozir navbatni O'zbekistonda pedagoglarni kasbiy rivojlanishi qanday yo'lga qo'yilgan, O'zbekiston xalq ta'limi tizimidagi so'nggi islohotlar haqidagi ma'ruzachimiz Yunusmetova Nasiba Satimbekovnaga beramiz. Уважаемые участники конференции, наша коллега Юнусметова Насиба Сатимбековна расскажет вам о повышении квалификации и переподготовке работников народного образования в Узбекистане. Насиба Сатимбековна. Assalomu alaykum, hurmatli konferensiya ishtirokchilari. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021-yil 25-yanvardagi 4963 sonli qarori qabul qilindi. Ushbu qarorda xalq ta'limi tizimi xodimlarining malakasini oshirish tizimini takomillashtirish, kasbiy o'qitishning uyg'unlashgan masofaviy va boshqa turlarini joriy etish vazifalari belgilab berildi. Mazkur vazifalarni amalga oshirishda albatta tizim xodimlarining, ayniqsa o'qituvchi pedagoglarning media savodxonligi, media salohiyati va media madaniyatini shakllantirish va rivojlantirish orqali ko'zlangan maqsadlarga erishish mumkinligi hech kimga sir emas. Xabarlaringiz bor, 2022-yil 17-yanvar kuni Vazirlar Mahkamasining 25-sonli qarori asosida demak, malaka oshirish tizimida tubdan islohotlar amalga oshirildi va 5 turdagi uzluksiz malaka oshirish tizimiga o'tildi. Shundan birinchi turi bu onlayn malaka oshirish turi. Ya'ni Avloniy nomidagi Respublika ilmiy tadqiqot markaziy instituti tomonidan tashkil etilgan uzluksiz kasbiy ta'lim elektron platformasida demak biz malaka oshirish tizimini har yili 36 soatlik dastur asosida onlayn shaklda o'qish imkoniyati vujudga keldi. Prezident qarori ijrosini ta'minlash, o'qituvchilarimizning media savodxonligi va ko'nikmalarini rivojlantirish maqsadida demak uzluksiz kasbiy ta'lim maxsus elektron platformasi ishlab chiqildi. Mazkur platforma orqali pedagoglarning kasbiy faoliyatida ehtiyojlarini o'rganish hamda shu orqali har bitta o'qituvchining individual kasbiy bilim trayektoriyalarini ishlab chiqish imkoniyati tuzildi. Demak, ushbu aniqlangan trayektoriyalar asosida har bitta tinglovchiga individual yondashgan holda ularga qo'shimcha kurslarni taklif qilish imkoniyatlari ham yaratildi. Hozir sizlar bilan
Mana shu platformaning imkoniyatlari bilan tanishib chiqamiz. Demak, birinchi navbatda turli gadjetlar bilan aynan mana shu tizimga kirish mumkin. Ya'ni aytadigan bo'lsak, xohlasangiz notebookda, kompyuterda, har xil telefonlardan ham bemalol ushbu uzluksiz kasbiy ta'lim platformasiga kirish imkoniyati bor. Ro'yxatdan o'tish jarayoni, demak, har bitta tinglovchini o'ziga tegishli bo'lgan telefon raqami orqali ro'yxatdan o'tiladi va albatta mana shu telefon raqamida Telegram bo'lishi shart. Shaxsiy kabinet bilan ishlaymiz. Demak, shaxsiy har bitta tinglovchini o'zini shaxsiy kabineti bo'ladi. Ushbu shaxsiy kabinetiga kirgan har bitta inson, demak, o'sha o'qituvchi to'g'risidagi barcha ma'lumotlarga ega bo'lish imkoniyati tug'iladi. Diagnostika qilish, ya'ni diagnostika 7 ta kompetensiya bo'yicha, fan o'qituvchilariga 7 ta kompetensiya bo'yicha, rahbar kadrlarga esa 8 ta kompetensiya bo'yicha diagnostik testlar tuzilgan. Ushbu diagnostik testlar orqali har bitta o'qituvchining bilim trayektoriyasi aniqlanadi. Tinglovchilarga tavsiya, ya'ni o'sha bilimlarning aniqlanishiga ko'ra, ya'ni ball olingan ballarga ko'ra har bitta o'qituvchiga demak kurslar tavsiya etiladi. Qaysi kompetensiyadan past ko'rsatkich bo'lsa, demak o'sha kompetensiyani ko'tarish maqsadida ularga ko'proq kurslar tavsiya etiladi. Demak, har bitta kontentlarda, aziz ustozlar, video darslar, taqdimotlar, tezislar, adabiyotlar ro'yxati, bundan tashqari mustaqil ishlash uchun ham topshiriqlar beriladi. Va kursdan keyingi natijalar aynan mana shu yerda shaxsiy kabinetida o'rganiladi. Va o'sha 7 ta kompetensiya bo'yicha 36 soatlik dasturni bajargan har bitta tinglovchiga elektron sertifikat beriladi. Yangi turdagi elektron sertifikat beriladi. Xo'p, bundan tashqari o'qituvchilarda shaxsiy portfolio yaratish ham imkoniyatlari bor. Xo'p, biz uni qanday yaratamiz? Hozir shuni misolda tushuntirib beraman, aziz ustozlar. Demak, har bitta o'sha o'qituvchi o'ziga yaratgan shaxsiy kabinetiga kiradi va parolini kiritadi. Mana shunday ochildi, hurmatli ustozlar. Demak, mana bu yerda qaysi tilda malaka oshiramiz degan joyni bosamizda va bu yerda diagnostik testlar chiqadi. Diagnostik testlarni bajarib bo'lganimizdan keyin, aziz ustozlar, mana shunday shaklda har bitta o'qituvchining bilim trayektoriyasi chiqdi. Demak, hurmatli ustozlar, mana shu joyda har bitta o'qituvchiga bilimidan kelib chiqib turib kurslar tavsiya etiladi. Mana bu yerda 7 ta kompetensiya bo'yicha, yo'nalishlar bo'yicha kurslar. Bugungi kunda boshlang'ich ta'lim yo'nalishida bu kurslar hali faollashgani yo'q. Shuning uchun ham bu yerda kurslar hozir ko'rsatmayapti. Faollashmagan. Demak, har bitta kursni bitirgan tinglovchilar meni profilimga kirib turib, profilni tagida eng tagiga tushganda mana shunday sertifikatlarni ko'rishi mumkin. Demak, har bitta o'qituvchining yillar davomida olgan sertifikatlari aynan mana shu oynada aks etib boradi. Xo'p, boya yuqorida aytib o'tganimizdek, demak, portfolio ham shakllantirish mumkin. Portfolio shakllantirish degan joyda mana bu yerda so'roq belgisi qo'yilgan. Aynan mana shu joyga kirsangiz, siz yana qanday hujjatlarni shu yerga kiritib turib, qo'shimcha ballar olish imkoni, ya'ni kreditlar olish imkoniyati tug'iladi. Demak, ro'yxati Xalq ta'limi vazirligi tomonidan tasdiqlangan milliy va xalqaro ta'lim dasturlari va kurslarda o'qigan, muvaffaqiyatli ishtirok etgan va tegishli sertifikatga ega bo'lgan tinglovchilarimizga har bitta sertifikati uchun 15 kreditdan beriladi. Xalqaro olimpiadalarga g'oliblarni tayyorlash, ya'ni 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rinlar uchun 54 kredit beriladi. Respublikada esa bu 36 kreditni tashkil etadi. Mutaxassislik fani bo'yicha darslik yozgan o'qituvchilarimizga 54 kredit beriladi. Ustoz shogird tizimida kamida 2 ta oliy toifali o'qituvchilarni tayyorlagan pedagoglarimizga 18 kredit beriladi. Ustoz shogird tizimida kamida bitta ilmiy darajali o'qituvchini tayyorlagan pedagoglarimizga 36 kredit beriladi. Shu bilan birga ilmiy daraja olish uchun doktorlik dissertatsiyasini muvaffaqiyatli himoya qilgan pedagoglarimizga esa 54 kredit beriladi. Shu narsani aytib o'tishimiz kerakki, attestatsiya to'g'risidagi
qabul qilingan 572-sonli nizomga asosan, qarorimizga asosan, demak, ilmiy darajaga ega bo'lgan pedagoglarimiz demak, faoliyati davomida attestatsiyaga umuman jalb etilmaydi va ularga faqatgina oliy toifali mutaxassis sifatida ish haqi to'lanadi. Demak, mana shunday qilib biz shaxsiy portfoliomizni yaratish imkonimiz bor va har yili biz 150 kreditgacha to'plash imkonimiz bo'ladi. Lekin yangi yilga o'tganda, misol uchun 2023-yilni 1-yanvar holatiga biz to'plagan kreditlarimiz yana 0 kreditga aylanadi, ustozlar. Xo'p, mana bu yerda biz ko'rayotganimiz bu qo'shimcha tavsiya etilgan, ya'ni o'qituvchining bilim trayektoriyasi asosida qo'shimcha taklif etilayotgan kurslar. Demak, o'quvchilar kompetensiyani baholash usullari va vositalariga kirganimizda mana shunday kurslar chiqib keladi. Videolar ochiladi, o'sha videolardagi topshiriqlarni bajarib bo'lganimizdan keyin, demak, test topshiriqlariga biz o'tamiz. Nasiba Saytimbekovna, demonstratsiyangiz bizga ko'rinmayapti. Mana ko'rinyaptimi? Demak, malaka oshirishni muvaffaqiyatli tugatgan tinglovchilarimiz esa offline shaklda, misol uchun malaka oshirgan tinglovchilarimiz asosiy menyu paneliga kirgandan keyin offline malaka oshirishni bosadida, mana bu yerda ma'lumotnomani tekshirish degan joyga kurator tomonidan taqdim etilgan 10 talik raqamni kiritadi va yuborishni bosadi. Yuborishni bosgandan keyin har bitta tinglovchiga tegishli bo'lgan sertifikatlarni yuklab olish imkoniyati tug'iladi. Demak, biz yillar davomida olgan sertifikatlarimiz o'zimizni shaxsiy kabinetimizda aks etib turadi, ustozlar. Mana shunday shaklda. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Savollaringiz bo'lsa, marhamat beringlar. Uzluksiz kasbiy ta'lim platformasi bo'yicha. Xo'p, endi savol tug'ilishi mumkin. Mabodo parollarimizni unutganimizda biz qanday qilib tiklab olamiz? Buning uchun bizga Telegram kanalimiz kerak bo'ladi. Telegram kanalda, demak, biz raqamni kiritganimizda parolni tiklashni bosamizda Telegramimizga avtomatik ravishda o'tamiz. Telegramga o'tgandan keyin onlineedu.uz botidan bizga bir martalik 5 ta raqamdan iborat bo'lgan kod jo'natiladi. Biz uni faollashtiramizda va o'zimiz xohlagancha kodlarni terib olishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, yana bitta narsa ustozlar, agarda mabodo siz telefon raqamingizni o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, demak, asosiy menyu panelidan kiramizda sozlamalarga kirib turib, telefon raqamini o'zgartirish ham, xuddi shunday parolni o'zgartirish ham imkoniyati bor. Savollaringiz bo'lsa, marhamat beringlar. Nasiba Saytimbekovna, sizni O'zbekistondagi o'sha xalq ta'limi xodimlarini malaka oshirishdagi innovatsiyalar bilan batafsil tanishtirganingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat sizga. Sizlarga ham rahmat, e'tiborlaringiz uchun ham rahmat. Hurmatli ishtirokchilar, savollaringiz bo'lsa, bemalol tortinmasdan chatda yozib qoldirishingiz mumkin. Bizda hozir Guliston davlat universiteti professori Rahim Baxtiyor aka bugungi konferensiyamizda ishtirok etmoqdalar. Baxtiyor aka, bog'landingizmi? Baxtiyor aka, ustozimiz bog'langunlariga qadar biz hozir yana so'z navbatini mehmonimiz Amerika Qo'shma Shtatlaridan ishtirok etayotgan mehmonimiz Armen Kasabyanga beramiz. Ularda yana o'z mamlakati tajribasidan yangi metodlar bilan tanishtirish mavzulari bor.
Уважаемые участники, слово предоставляется Армену Касабяну. Уважаемый Армен. All right, ladies and gentlemen, I hope you can hear me. Let's see, is it on? Yes, it's on. Okay, so I'm going to share a little bit about a program that I'm here with. It's called English Speaking Nation. And our program is just to help English teachers of secondary schools. So I'm going to open up my presentation, and I'll be able to tell you a little bit about the ESN program. And then I'll be able to tell you a little bit about what we're doing in MALAKASINI OSHIRISH here, but also in different places throughout Uzbekistan. English Second Nation. Speaking Nation. English Speaking Nation. İngiliz tilida gapiruvchi millat programmasini hozir men tushuntirib beraman va undan tashqari metodikalar haqida ham hozir gaplashamiz va malaka oshirishdagi ba'zi metodlar haqida ham to'xtalib o'tamiz. Bu programma o'sha maktablarda Secondary school. Maktablarda o'sha joriy qilinadigan programma. Make it express. Make it. And I have one more section. Yeah. Okay. All right. So this is a professional development program, and I'd like to share with you about what it is. Bu professional ya'ni programmamiz, mana hozir sizga ko'rsatmoqchi bo'lgan programmamiz. It's called English Speaking Nation. Bu ingliz tilida gapiruvchi millat deb ataladi. So what is it? It is funded by the public affairs section of the embassy. Bu Amerika elchixonasi tomonidan tashkillashtirilgan. And with the support of the Ministry of Public Education and American Councils for International Education. Amerika elchixonasi tomonidan xalqaro ta'limga ixtisoslashtirilgan o'sha bo'lim tomonidan ham qo'llab-quvvatlanyapti. We are aiming to support around 15,000 teachers in Uzbekistan, teachers of English. Biz O'zbekistonda 15 mingdan ortiq o'qituvchilarni tayyorlashga reja qilganmiz. So you have a lot of teachers here, you have a lot of schools, and teachers have different levels of English. Sizda bu yerda juda har xil turdagi maktab, juda ko'p maktab bor, juda ko'p o'qituvchilar bor va har xil turdagi, har xil darajadagi o'qituvchilar ham bor. So this program is bringing together teachers so that they can learn new techniques, and then they can learn it from their Uzbek colleagues. Bu programma o'qituvchilarni birga ishlashga undaydi va ular birga malaka oshirishga undaydi va ular bir-biridan tajriba olishni undaydi, bir-biridan talab qiladi. All right. So I'll tell you a little bit about what it is, and then I'm going to tell you about what we're teaching to teachers in different schools, and actually in different training centers right now. Hozir mana shu programma haqida gaplashamiz va har xil o'qituvchilarga dars o'tish treninglarda qanaqa metodlarda o'rgatish haqida gaplashamiz. So we just want to increase fluency. Biz ravonlilikni oshirishni reja qilyapmiz. This is an interesting concept, fluency. Juda ham qiziqarli o'sha rivojlanish, o'sha o'qituvchilarning ravonlilik, o'sha nutqini oshirish. So it's our ability to express our ideas. Bizning qobiliyatimiz bu o'zimizning fikrlarimizni chiqarib berish, ya'ni yetkazib berish.
And when learning a new language, you may not express the ideas perfectly in the beginning. Va qachonki siz yangi til o'rganayotganingizda boshlanishiga siz mukammal o'zingizni fikringizni chiqarib bera olmasligingiz mumkin. So the program is not only about learning reading and writing, but also speaking and listening in a class. Bu programma nafaqat yozish, o'qish yoki o'rganish, bundan tashqari eshitish va gapirishni ham o'rgatadi. So I mentioned before, I'm a high school teacher, but here I'm with an organization called TESOL International. Men o'zim ta'kidlaganimdek, maktabda dars o'qituvchiman, ammo bu yerda xalqaro toifadagi TESOL o'qituvchisi sifatida qatnashyapman. So we've had a number of trainings in Tashkent, and we brought together 4 certified teachers. Biz Toshkentda bir necha turdagi o'sha treninglarni o'tkazdik va bu yerda hozir o'qituvchilarning markazlashgan holatdagi treninglar o'tkazyapmiz. They took trainings, and then we also invited regional peer mentors or helpers. Ular treninglarni bizdan olishdi va viloyatlarga borib, boshqa o'qituvchilarga yoki o'zlarining sheriklariga, ya'ni o'qituvchilarga bizdan o'rgangan bilimlarini yetkazib berishyapti, ya'ni yordamlashyapti. So this is an example of professional development. Bu kasbiy mahoratdagi rivojlanishning bir ko'rinishi. We have trainers from Uzbekistan training other teachers from Uzbekistan. Bizda O'zbekistondan trening o'qituvchilar bor va u trening o'qituvchilar O'zbekistondagi o'ziga o'xshash o'zbek boshqa o'qituvchilarga trenerlik qilib kelmoqda. Ya'ni bizdan o'rgangan narsasini ularga berib kelmoqda. And presently this is what's happening is these trainers are working with the peer mentors, these other teachers, and starting in the fall there's going to be a third level of trainings that are happening. There's 3 levels of training. First, the core, the main trainers, and then the supporting trainers, and then finally, approximately 15,000 teachers. Uch xil turdagi treninglar bo'lib, birinchisi eng boshidagi o'sha trenerlar hisoblanib, ikkinchisi yordamchi o'qituvchilar va uchinchi turdagi o'qituvchilar o'sha yordamchi maktablardagi o'qituvchilar hisoblanadi. Va hozirgi kunda shu narsa tatbiq etilyapti amaliyotda. O'qituvchilar o'zlari o'rganganlarni boshqa o'qituvchilarga, o'zlarining sheriklariga tatbiq etib kelmoqda, ya'ni o'rgatyapti va fikr almashinyapti yangi metodlar haqida. And the aim is highest need regions, areas with the most need. Bizning maqsadimiz qaysi joyda qancha yoki nima ko'p kerak, qanaqa metod kerak, qaysi viloyatda qanaqa metod ko'proq yoki nimaga, qanday bilimga o'sha joy muhtoj yoki kerak narsa. And with the help of, I mentioned TESOL International and a university called George Mason University. Ta'kidlaganimdek, bu narsa George Mason universitetida olib borilyapti. They've created a course for online learning. Ular onlayn o'rganish uchun kurs tashkillashtirgan. And I'm going to be sharing that course with you now. And what we're doing for 3 months is we've taken the online course and made it an in-person course. Mana hozir biz shu narsani o'zimiz onlayn kurslarni oldik va o'sha onlayn kurslarni yuzma-yuz o'qituvchilarga maham ko'rib kelyapmiz. And the goal over the next 3 years is training 15,000 teachers in methods that are more communicative. Keyingi 3 yil davomida bizning rejamiz 15,000 15,000 is the goal. 15,000 dan ortiq o'qituvchilarni mana bu metodlar bilan ta'minlash va bir-biri bilan muloqot qildirishni o'rgatish. So, what is a mentee? What is a person who helps? In everyone's school, we have people with different amounts of experience. Mentee nimani anglatadi? Yoki bo'lmasam har bir o'qituvchining o'zining har xil turdagi darajasi bor. So mentees are people who are receiving help. Mentees yordam oluvchi yoki qabul qiluvchi shaxs yoki bilimni yoki yordamni.
and they're receiving help from other mentor teachers. Ular yordamni boshqa o'sha yordamlashuvchi o'qituvchilardan, peer mentorlardan qabul qilishadi. And the idea is that you don't just learn by hearing ideas, you learn by doing. Siz bu turdagi programmada eshitib emas, bajarib nimanidir o'rganasiz. Nimanidir bajarasiz, o'zingiz praktik o'shani o'rganish. So I'm going to share right now some strategies for teaching that are actually very helpful for all subjects. Hamma mavzu. Men hozir sizlarga baham ko'rmoqchi bo'lgan prezentatsiyam hamma mavzularga foydasi tegadi. Hamma mavzularda qo'llansa bo'ladi. And I encourage everyone who's in Zoom or who's here with us to refer to this website. Mana bu joydagi qatnashuvchilar yoki onlayn qatnashuvchilarga bu veb-saytga ishlarini taklif qilib qolaman. Okay? So I have a question, and this is for people in the classroom, and this is for people in the chat room. Savolim bor, bu onlayn qatnashuvchilarga ham yoki mana shu joyda qatnashayotgan qatnashuvchilarga ham, o'qituvchilarga ham. What makes teaching effective? Maybe you can write it in Uzbek or Uzbek. What makes teaching effective? Nima ta'limni effektivroq, ya'ni samaraliroq qilishi mumkin? Ta'lim samaraliroq bo'lishi uchun nima o'zini qo'sha oladi? Qanday qilib ta'limni samaraliroq qilishimiz mumkin? Yeah, of course. Practice and knowledge. Kudra Aka was saying to us, okay? Practice and so doing and then knowing. savol berilyapti, u javob berishingiz mumkin. Ta'limda nima, qanday nima samara qilish mumkin? Berilayotgan ta'limda nima yo'l tutsak, samarali bo'ladi? Okay. They don't see us. They're looking at Yurius Mostova. Can you tell them? But it's okay. Thank you. All right. Any other ideas? What makes teaching effective? Hurmatli ishtirokchilar, ta'limni samarali qilish uchun, sifatini oshirish uchun nima qilish kerak deb savol beryaptilar mehmonimiz. Fikrlaringiz bo'lsa, bemalol muloqotga chaqiramiz hammani. Pedagogical competence. So knowing the right ideas about how to teach. Thank you, Sirdarya Malaya. Thank you. And I would love for Сергей Анатольевич, как вы I want him думаете, to share. I want to hear what he thinks. Can you как ask the можно question? повышать эффективность нашего образования народного? Как можно улучшить? Это сложный вопрос. Масштабный, он не сложный, он масштабный. Масштабный, vast. Yeah. Это большой. Это чем диссертация? O'qituvchini kompetentligi va Yeah, it's a very good point. You have your book, textbook, and then you have the reality, the students. Yeah. Different, right? Book says do this, but you see your students' need is different. Thank you. Maybe you want to translate for her great ideas. Can you share what? Qarang, boshqatdan aytib yuboringizlar, men Okay, as the Kudratka said, the lessons or the subjects should be I adapted to understood, the yeah. reality. Yeah. All right, perfect. Just for the people at home. Bu judayam yaxshi samara beradi. Judayam yaxshi samara beradi deb o'rganayotgan narsamizni o'sha hayotga moslashtirib o'rgatsak. Masalan, mavzular keladi, to'g'rimi? Akaylik suhbat berish mumkin.
aeroportda birovni suhbat kelishi mumkin, dialoglar kelishi mumkin, so'zlar kelishi mumkin. O'shani bolalarga faqat aytib o'tib ketishdan tashqari realitiga moslashtirish aytyapsiz-ku. Bolalarni olib kelib, qaysi bir masalan aeroportda kiyinadigan kiyim, qaysi bir uchuvchi bo'lishi mumkin, to'g'rimi? O'shanday holatda realitiga moslashtirsa, bolalarda fikr ham uyg'onadi. Ikki, o'shanga nisbatan o'zlari nutqlari ham rivojlanadi, tushuncha ham hosil bo'ladi. Nafaqat bilim, tushuncha ham, kiyimlar ham moslashtirish kerak, reallikka olib kelish kerak. Bu yaxshi metod beradi. Yeah. Whatever language you want. Repeat the question. Savol uchun rahmat. Dolzarb savol berildi. Sinfda o'quvchilar sonining ko'pligi ta'lim sifatiga ta'sir qiladimi? So for example, is the classes, the students are more. What is the does it bad effect or good effect for the students' knowledge? Oh, I think effectiveness of the so. students more. Yeah, I'm just going to share. I work with students who are immigrants to the United States. Okay. Bu men Amerikada immigrant, right? Immigrants. American students were there. Oh, in a typical class, it could be from 10 to 20. O'rtacha hisobda sinfda 20 tagacha bo'lgan o'quvchilar bo'lgan. Immigrant, boshqa davlatlardan kelgan studentlar bor, shularda ishlaganman. And the model that a lot of schools in the United States use is different because we have students who are born speaking English and students who learn English as another language. It's a different model. So, Amerikada maktablarda o'sha modellashtirish har xil bo'ladi. Masalan, bir xil maktabda, bir xil joylarda bolalar ingliz tilida tug'ilgan, ingliz tilida gapiruvchi tug'ilgan. Ularga boshqacha metod. Ingliz tilini ikkinchi til sifatida o'rganayotgan odamlar uchun ularga boshqacha turdagi model qo'yilgan. Okay, so I think whether it's obviously a smaller class helps students more. Aniqroq qiladigan bo'lsak, maktabda o'sha sinfda kamroq bola bo'lsa, ko'proq effect beradi. Right, but if we're using techniques that do not help the students, you can have 3 students and it's still difficult. Agar siz texnika qo'llolmasangiz, bolalar bilan ishlashda, nafaqat 10 kishi, 3 kishiga ham qiynalishingiz mumkin bilim berishdan. Bu gapidan kelib chiqib, o'qituvchining salohiyatiga, bilimiga, texnikasiga bog'liq deb aytyapti. So my suggestion is I'm going to share in a moment some techniques, but knowing the techniques and knowing your subject is important. Texnika bilan, o'sha texnika ya'ni qo'llash bilan o'zingiz biladigan narsani bilishimiz, biladigan narsani qo'llash bu juda ham muhim. Bilganimiz boshqa bo'lib qoladi ba'zi. Qo'llagan narsani boshqa narsa bo'lib qolishi mumkin. Ikkalasi bitta bo'lishi kerak. O'quvchilar bilan yaxshi o'sha aktiv, ya'ni aloqa bo'lish uchun, interaktiv bo'lish uchun. Yeah, there's some people who know English very well, but they're not teachers. Shunday odamlar bor, inglizni juda yaxshi bilishadi, lekin u o'qituvchi emas. Boyaga aytgan narsa bilim bilan subject, ya'ni o'zining o'sha ko'zlagan maqsadi, metodikasi bir xil bo'lishi kerak. So I think it's a balance. You also may know all the methods, but you don't know your subject. Xuddi balans deyapti. Xuddi qo'shiladigan bo'lsak, siz ham juda ko'p bilim bo'lishi mumkin, lekin metod bo'lmashi mumkin. Bilim bu metod bo'lmasa, bu narsa o'sha samara bermaydi. Bir-biriga bog'lash kerak. Siz yana bir savol berdingiz, qanaqa savol berdingiz? Ikkinchi savolingiz bormi? Ikkinchi savoli bir smena. Amerikadan bitta smena bo'lishadi. So, you know, right, in our school, so we teach our students for afternoon and afternoon, right? Right. So
So what do you think? Which one is effective? So if we make all the students to learn in the one shift, is it helpful? For example, 2 shifts. Oh, I understand. Right? Or until 12 o'clock 1 shift, like under the higher Right. grade, that the low grade, like under the 5th, so they learn the afternoon shift, like PM shift. I understand. Yeah. Well, Which one is? I'm going to comment. You know your reality better. You can just say it in Uzbek. Siz bu o'zingizning kelib chiqishingizda o'zingizni o'sha haqiqatda o'zlaringni darajalaringni o'zlaring bilasizlar demoqchi. Okay. O'zlaring mendan yaxshi bilasizlar, nima qilish kerak emasligi aslida deyapti. But in America, and that's not right. Every country has their way. In America, school 8 a.m. 3 p.m. Har bir davlat o'zini smenasi bor. Bu har bir davlat o'zidan kelib chiqib bajaradi bu narsani. Amerikada 8 dan obeddan keyin soat 3 gacha. Bir smena, you have 1 shift, right? 1 shift. How about in Russia? Смена у вас сколько до обеда, после обеда у вас вот течение урока на школе. В школе. Да. В России. Двухсменные школы тоже есть, да? у вас? Двухсменная школа уже есть. Да. Есть. Сейчас идет политика такая, чтобы их было меньше. Вот, но пока Естественно, Как у нас, да, ученики устают после обеда. Это устают, естественно. конечно. И это правда, и Америка правда. Нету один правда. Hakika. Rossiyada ham, I'm saying that with smenada Amerikada ham, o'sha Rossiyada ham o'zini smenasi bor deyapti, 2 xil. Ular ham to'g'ri, Rossiya ham to'g'ri, Amerika ham o'zi uchun to'g'ri. O'zbekiston to'g'ri. O'zbekistonning smenasi ham o'zimiz uchun to'g'ri. Hamma o'zidan kelib chiqqan holatda to'g'ri narsani bajaradi. You teach in your reality. Siz o'zingizning reality Okay. borlig'ingiz, yo'lingizda o'qitasiz. So I don't think we should try to change too much. Ko'p o'zgartirish kerak emas deb o'ylayman. You have your reality. You need to work with it. O'zlaringning kelib chiqishlaring, mujassamliklaring bor va shu bilan ishlashlaringni xohlayman. Okay. So I love, what's your name? Ismingiz nima? Nargiza. I love what Nargiza said. Your job is about adapting, changing the materials Sizning ishingiz o'sha material, berilgan materiallarni moslashtirish, hayotga tatbiq based on need. kerakli o'sha joyiga qarab, vaziyatiga qarab o'zining. So should I continue or? Katta rahmat. Спасибо большое. Егор? Can I just share? Okay. So what about then like the elementary school, like nursery school, from the first class until the fourth grade, how the students' adaptation? In what age the students Start going to school? can learn how their minds, in what age the students can take more knowledge at school. Yeah, in America, From the first grade until the fourth grade. yeah, they start having students in school at 3, 4. School, 3, It's like pre-kindergarten. pre-kindergarten, right? Bog'chadan oldingi turlarimiz bor deyapti. Ularga 3-4 yoshdan boshlashadi deyapti. Pre-kindergarten, shu bog'chadan oldingisi. O'zimizda tayyorlov guruhi bo'ladi-ku, bog'chaga tayyorlov guruhi. Shunga o'xshab bo'ladi. Biz ham 3 yoshdan adashmasam. Deyarli demak Same thing. So I think that the more resources students have, the more able they are to learn. Resources, materials, not materials, whatever the students, teachers teach them. The more contact students have with teachers, the more they're able to learn. o'qituvchiga bog'liq deyapti. O'qituvchi qanchalik bola bilan ishlasa, qanchalik bola bilan muloqot qilsa, o'shanda bolaga ko'proq samara beradi. Bu ikki o'qituvchini resurslariga bog'liq. O'qituvchida qanaqa bilim, qanaqa baza, qanaqa turdagi material, shunga ham bog'liq. Ko'proq o'quvchi bilan birga ishlash kerak. Rahmat. Bu amaliy
konferensiya hisoblanadi va sizni bergan savollaringiz juda o'rinli deb hisoblaymiz. Ammo bir narsani nazarda tutishimiz kerak, organizm bu hamma joyda ham bir xil organizm va kunning birinchi yarmida albatta u faol bo'ladi, aktiv bo'ladi. Kunning ikkinchi yarmiga kelib, u qaysi mamlakatda yashamasin, bizning o'quvchilarimiz ular albatta kunning ikkinchi yarmida charchashi mumkin. Shuning uchun maqsadga muvofiq bo'ladi, albatta darslarni kunning birinchi yarmiga rejalashtirishdir. Savollaringizni yana chatda yozib qoldirishingiz mumkin. Bugungi konferensiyamizda Guliston davlat universiteti professori Rahimov Baxtiyor aka ishtirok etmoqdalar. Уважаемые участники и гости конференции, сегодня на нашей конференции участвует профессор Гулистанского государственного университета Rahimov Baxtiyor aka. Слово предоставляется ему. Baxtiyor aka, bizni eshityapsizmi? Assalomu alaykum, hurmatli anjuman ishtirokchilari. Eng avvalambor men mana shu juda mas'uliyatli, kerak bo'lsa mana shu dunyo miqyosidagi dolzarb muammoni ko'targan, kerak bo'lsa mana shu muammo ustida ishlayotgan butun o'sha olimlarga rahmat aytmoqchiman. Chunki haqiqatdan xalqaro miqyosida bu pedagoglarning malakasini oshirish tizimini innovatsion yondashuv asosida tashkil qilish juda dolzarb. O'sha kerak bo'lsa hozirgi paytda dunyo miqyosida shu olimlar shu ish olib bormoqda. Hali tugal bir nimaga yetgani yo'q, o'sha mazmunga yetgani yo'q, lekin aytishimiz kerakki, bu davlat siyosati darajasida ko'tarilgan bu muammo. Men qisman o'sha hozirgi paytda mana shu malaka oshirish markazini boshqarayotgan shu Barno Alijonga biroz to'xtalib o'tmoqchiman, chunki o'tgan yil ham shu nimani xalqaro miqyosidagi konferensiya tashkil qilib, pedagoglarga kerakli o'sha Guliston davlat universiteti bilan hamkorlikda pedagoglarga kerakli o'sha boyagi bilim ko'nikma malakalarini, tajribalarini almashishga juda katta hissa qo'shgan. Bu mana shu o'tgan yilligi o'tkazilgan samarali o'tkazilgan konferensiyaning tarkibiy qismi hisoblanadi. Mening o'sha asosiy ma'ruzamda o'sha hozirgi paytda pedagoglarning malakasini oshirish tizimida innovatsion yondashuvlar o'zi qanday mazmunga ega degan shu boyagi qisqacha o'zimni fikrimni bildirmoqchiman. Haqiqatdan hozirgi paytda prezidentimiz tomonidan ham shu davlatimiz tomonidan ham mana shu muammo olib borilyapti. Biz xalqaro miqyosdagi o'sha baholash dasturlarida ishtirok etish, kerak bo'lsa dunyo miqyosida yoshlarni qay darajada biz bilim beryapmiz, o'shani dunyo miqyosida dunyoga tan oldirish, dunyo miqyosida talabalarimizni bilimini, o'quvchilarimizni bilimini baholash. Kerak bo'lsa mana shu kimlar o'sha o'quvchilarni shakllantiryapti, qanaqa kadrlarni o'sha kadrlar o'quvchilar bilan ishlayapti. Mana shu muammoni ko'tarilyapti. Shuning uchun mana shu mavzu olingan, bu nima deydi, maqsadli tanlangan mavzu. Endi pedagoglarning malakasini oshirish tizimini hozirgi paytda takomillashtirish dolzarb muammo hisoblanadi. Hozirgi paytda haqiqatan ham butun o'sha uzluksiz ta'lim tizimining mazmunini takomillashtirish zarur, o'ta zarur hisoblanadi. Chunki shu bilan birgalikda tarkibiy uzluksiz ta'lim tizimining tarkibiy qismi sifatida shu pedagoglarning malakasini oshirish tizimi ham o'ziga xos bir haligi takomil shartnomasiga, talabiga ega. Shuning uchun hozirgi paytda mana innovatsion yondashuv deganda ko'z oldimizga nimani olib kelishimiz kerak? Innovatsion yondashuv deganda hozirgi paytda har bir o'qituvchini o'zining kompetentligini oshirish mazmunini takomillashtirishimiz kerak. Kompetensiya o'zi nima? Kompetensiya biz ilgari olingan shu bilimlarni ko'nikma malakaga va mahoratga aylantirish, shu mahorat darajasidagi o'qituvchini faoliyati eng zo'r o'sha boyagi faoliyat. Mana shu faoliyat orqali shu o'quvchilarga bilim berish mumkin degan o'sha boyagi mazmunga ega bo'lgan edi. Hozirgi paytda yana ham takomilga o'qituvchining faoliyati shu boyagi darajasi yuqori nimaga ko'tarildiki, hozirgi payt dunyo miqyosida o'qituvchi nafaqat mahorat,
o'qituvchi pedagogik o'sha kompetentlik darajasiga ega bo'lishi kerak. Endi biz ko'pchilik o'sha olimlarda o'sha talqin bo'ladi, kompetensiya va kompetentlik o'sha boyagi iboralari. Kompetensiya o'sha olingan bilim, ko'nikma, malaka, mahoratning o'sha amaliyotga samarali tatbiq qilish layoqati bu kompetensiya hisoblanadi. Endi kompetensiya o'sha umumiy mazmunga ega bo'lgan shu bois tushuncha, kompetentlik esa ma'lum bir o'sha mutaxassisga xos bo'lgan tushuncha. Masalan, kompetentlik bu aynan o'sha o'qituvchini yoki mutaxassis, agar pedagog nuqtai nazar olgan bo'lsak, aynan pedagogik kompetentlik o'qituvchini olingan, o'zlashtirgan bilimi, malakasi, ko'nikmasi, o'sha bilim ko'nik malakalarini shu mahorat bilan o'sha amalga tatbiq qilinishi va o'sha kompleks olingan bilim, ko'nikma, malaka, mahoratni amaliyotga tatbiq qila olish layoqati bu kompetensiya, pedagogik o'sha pedagogik nuqtai nazar olgan pedagogning o'sha pedagogik kompetentligi hisoblanadi. Endi pedagog o'sha o'zining kompetentligini shu boyagi ifodalashda umumiy mazmunga ega bo'lgan shu boyagi tushunchaga aniqlamiz, talqini bor va kerak bo'lsa xususiy mazmunga ega bo'lgan bu talqinda oladigan bo'lsa, kompetentlikda har bir o'qituvchining o'ziga xos individual psixologik xususiyatlari bor. Ana shu o'ziga xos individual psixologik xususiyatlarini shu boyagi hisobga olgan holda, birinchidan o'zini psixologik o'sha boyagi o'ziga xos temperamenti bor, uning xarakteri bor, uni o'sha boyagi shu layoqati qay darajada, ularni hammasi nafaqat o'qituvchi o'zi o'zlashtira olish o'zida va kerak bo'lsa uni o'shani shu boyagi shu pedagogik faoliyatga samarali tatbiq qilish layoqatini o'sha o'zi bila olishi shart. Hozirgi payt davr shuni talab qilyapti. Haqiqatan o'qituvchi har bir darsda, mana boshlang'ich sinf o'qituvchilarini oladigan bo'lsak, boshlang'ich sinf o'qituvchisi har bir darsga 3 bosqichli o'sha 3 bosqichga darajaga ega bo'lgan o'quvchilarga shu o'zining 3 ta darajadagi metodikasini ya'ni qilib, o'sha ishlanmalarini qilib, keyin darsga kirish kerak. Darsda masalan darsni tashkil etganda masalan bolalarda o'zlashtirgan darajasi yuqori darajada bo'lsa, yuqori darajadagi ishlanmasini amalga tatbiq qilish kerak. Agar o'rta darajadagi bolalar bo'lsa, o'rta darajadagi bolalarga o'sha ishlanmasini tatbiq qilish kerak. Ishlanma deganda o'zining metodikasini. Past darajadagi bo'lgan bolalarni endi ularni qanday qilib o'sha bilimini aniqlash kerak. Uni bilimini aniqlashda ular savol javoblar bilan to'g'ri o'qituvchidan bu mehnat talab qiladi. Hozirgi davrda o'sha mehnat talab qiladi, lekin o'shaning mehnatining samarasi juda yuqori bilimga ega bo'lgan shu bolalar shakllanadi. Shu ma'noda aytmoqchimanki, bu endi innovatsion yondashuv deb ham bo'ladi, lekin bu an'anaviy, haqiqatan bu davr talabi oldindan shu didaktikada bu ilmiy nazariya asoslangan, bu o'sha boyagi pedagogning qonuniyati va mana shu boy faoliyatni amalga oshirib va unda innovatsion yondashaman deganda, innovatsion yondashuvning elementi birinchidan o'qituvchining o'zining individual psixologik xususiyatlarini aniqlab olish va shunga yarasha o'zining metodikasini yaratish, o'sha metodikasini amalga tatbiq qilib, faqat bitta metodikasini tanlab olib amalga tatbiq qilib, o'sha samarasini bilish emas, o'sha metodikani yana ham takomillashtirib borish bu davr talabi hisoblanadi. Bu ma'noda o'sha hozirgi paytda endi juda ko'p o'sha ma'ruzamni o'zi elektron variantini men taqdim qilaman. Bu ma'noda haqiqatan davlatimiz tomonidan, prezident tomonidan juda katta islohotlar olib boryapti. Yaqinda ham masalan prezidentimiz o'zining tashabbusi bilan shu maktablarda o'sha samarasi past bo'lgan, kerak bo'lsa haqiqatan juda kuchli metodikaga ega bo'lgan, lekin o'quvchiga o'sha metodikani yo'naltira olishga
qiynalgan o'sha o'qituvchilar uchun shu mobil guruhlarni shu tashkil etilgan mobil guruhlarni masalan Guliston davlat universitetida ham o'sha hamkorlikda Sirdaryo viloyatining o'sha xalq ta'limi boshqarmasi bilan birgalikda hamkorlikda bizda o'sha mobil guruhi yaratilgan, tashkil etilgan. Mobil guruhning asosiy shu maqsadi ham o'sha o'qituvchini hozirgi paytda olingan bilim ko'nikmalarini, pedagogik kompetentligini o'sha boyagi samarali amalga tatbiq qilish, yo'l yo'rig'ini, tushunchalarini o'sha boyagi kerak bo'lsa shu singdirib borish va shu bilan birgalikda hozirgi paytda qanday anavida olib borish kerak. Bunga ham shu prezidentimiz tomonidan o'sha boyagi davlatimiz tomonidan juda amaliy yondashuvga o'sha boyagi qaror qilingan. Hozir amaliy yondashuvlardan shuni bittasi ham o'sha o'qituvchilarning o'sha boyagi ko'nikma malakalarini, mahoratini, kompetentligini oshirish, kompetensiya yondashuvini tashkil qilishga mana shu nima qilingan, yo'naltirilgan. Endi shu boyagi aytganimdek, o'sha haqiqatdan men o'zim boshlanish ta'lim metodikasi kafedrasini boshqaraman. Boshlanish ta'lim metodikasi kafedrasida o'sha dars har bir fanlarni tashkil qilganimizda o'sha har bir dars mahoratli dars bo'lish kerakligini, har bir darsda o'qituvchi o'sha darsini kerak bo'lsa ommalashtirish kerak bo'lgan darajada amalga oshirishini, har bir darsda bizda misol qilib oladigan bo'lsak, ona til o'qish metodikasi. Ona til o'qish metodikasida men ilgari bir kuzatardimda o'qituvchilarni. Ona til o'qitish metodikasi ona tili fanini mazmunini berishga harakat qiladi. Men de o'sha yo'nalish berardim. Ona til o'qitish fanini, ona tili fanini, o'zbek tili fanini mazmunini emas bu yerda. O'zbek tilini o'quvchilarga qanday qilib yetkazish kerak, o'sha qanday qilib yetkazish kerak degan savolga javob beradigan metodikani o'rganish kerak va o'sha o'rgangan metodikani amalga tatbiq qila olish kerak. Va boyagi yuqorida aytganimdek, har bir o'qituvchi o'zini o'sha boyagi darsni tashkil qilganda shu har bir sinfda o'quvchilarning har bir fandan kerak bo'lsa har bir mavzudan o'zlashtirilgan darajasini aniqlab, o'sha nafaqat o'quvchini o'sha boyagi sen bilmaysan, sen o'shani o'rgatishim kerak, bergan fanlarimni o'sha boyagi mazmunini, darsimni mazmunini o'zlashtira olmaysan degan unga ayb qo'ymasdan, o'zim qanday yetkazib berdim ularga, men qanday o'zimni takomillashtirishim kerak, qanaqa qilib men o'sha o'quvchilarni yana ham shu bilimini oshirishga harakat qilishim, nima uchun bolalar o'sha boyagi matematika fanidan yaxshi o'zlashtiryapti-ku, nima uchun ona tili fanidan o'zlashtirish past. Demak, shu bitta nima bor, maqol bor, qarz iqoldan chiqadi degandek, nafaqat aybdor o'quvchi emas, bu yerda o'qituvchi o'ziga ham savolni berib qo'yish kerak. Shu ma'noda aytmoqchimanki, hozirgi davrda o'sha kompetensiya va yondashuvni tashkil qilish uchun o'qituvchi meni bitta o'sha qonuniyat sifatidagi darajadagi o'sha mazmunni bilaman. Uni ayrim o'qituvchilar bu narsaga e'tibor bermaslik mumkin, lekin shuni aytishimiz kerakki, har bir darsni tashkil qilishdan oldin o'qituvchi o'zini o'quvchilarga ibrat namuna sifatida kerak bo'lsa uni hurmat qilish, hurmat qozonish darajadagiga o'sha boyagi darajaga ega bo'lib, o'quvchilar bilan yondashsagina birinchidan o'sha tarbiyaviy shu jarayonni amalga oshirib, tarbiyaviy mazmunni amalga oshirib o'sha nima qilsagina, ta'limni tashkil qilishdan oldin o'zini tan oldirsagina, uni darsi samarali bo'ladi. Agar darsni samarali o'qituvchini tan olmasa, o'sha boyagi tushunmasa, o'zaro o'sha boyagi hurmat bo'lmasa, bu darsning mazmuni bir yoqlama bo'lib qoladi. Bilmasdan, qo'rqqandan yoki cho'chigandan yoki o'sha talab qiladi deganda ma'noda darsni o'zlashtirishi mumkin. Lekin bizda shu narsa borki, biz har doim mana yuqorida chet eldan kelgan olimlar ham shu gapni aytdi. Sizlarning o'ziga xosliklaringiz bor deb, haqiqatan
Biz ta'lim to'g'risida qonunda ham, yangi chiqqan talqinda ham shu boyagi ta'limning dunyoviy va shu boyagi darajadagi shu mazmunga ega bo'lgan nimani berishimiz kerak, mazmunni va shundan kelib chiqqan holda ham milliy xusdagi ta'limni tashkil etishimiz kerak. Ta'limning o'sha tashkil etganimizda har bir jarayonda, ta'limning har bir jarayonida biz bilamiz o'sha bizning o'sha qadriyatlarimiz birinchi o'rinda bizning ongimizga o'zimiz singdirib olishimiz kerak. Qadriyat deganda birinchi qadriyat o'zi nimani tushunamiz? Birinchi qadriyatning birinchi tushunchasi o'zi nima? Birinchi qadriyatning birinchi tushunchasi eng birinchi o'rinda milliy qadriyatda, milliy ta'limda ham, o'sha bizning hayotimizda ham birinchi qadriyat bu inson qadri hisoblanadi. Har bir bolani o'sha inson sifatida hurmat qilib, uni o'sha tan olib, kelajakda buyuk inson bo'lishini ko'z oldiga keltirib, unga yondashsagina ta'limning har tomonlama ham ta'limiy, tarbiyaviy o'sha maqsadi erishilgan bo'ladi. Agar shu narsalarga biz e'tibor bermasak, men yuqori darajadagi o'sha boyagi so'zlarni biz aytishimiz kerak, lekin pastdan boshlashimiz kerak hamma narsani. O'sha boyagi yondashuvni, bu hamma narsa bir pedagogik jarayonda har bir jarayon ilmiy nazariy jihatdan asoslangan. Asoslanib o'zining mazmuniga ega. Bu qonuniyatdan bor, qoidalari bor, o'ziga xosligi bor. Buni biz yo'qdan bor qila olmaymiz. Shu yo'qdan yangi narsa yarata olmaymiz. Bu ta'limni tashkil etishni biz faqat hozirgi davr talabiga mos holda mazmunini ozgina takomillashtiramiz xolos. Mana bu borada mana innovatsion yondashuv deganimizda, innovatsion yondashuvda biz ko'pchilik faqat axborot texnologiyalarini ko'z oldimizga keltirmasligimiz kerak. Innovatsion yondashuv deganda o'zimizni ham yangilashimiz kerak, o'zimizni anglab olishimiz kerak, o'zimizni fikrimizni o'zgartirishimiz kerak, o'zimizni g'oyalarimizni o'zgartirishimiz kerak. Qanday? Mana davlat siyosatini bilishimiz kerak. Davlat siyosati qayoqqa qarab, o'sha islohot qayoqqa qarab ketyapti? Qanaqa o'sha mazmunda islohotimiz? Davlat siyosati qanaqa mazmunda? Shu ta'limni davlat siyosati darajada ko'tarilgani nima uchun degan savollarga o'zimizga savol berib va kerak bo'lsa nafaqat o'sha boy ta'lim tashkil qilish, shu ma'naviyatimizni, madaniyatimizni yuqori darajada ko'tarib, o'sha ko'tarish, yuqori darajaga ko'tarish bu faqat o'sha boyagi kiyinib olib, yaxshi kiyinib yurish emas. Bu yerda o'zimizni, ongimizni, o'zimizni o'sha boya kerak bo'lsa bilim bilan o'sha madaniyatimizni uyg'unlashib, mana yaqinda prezidentimiz tomonidan bir qancha 100 ga yaqin kitoblarni asosiy kitob sifatida bizga nima qildi. Haqiqatan bizning o'sha milliy madaniyatimiz umuminsoniy madaniyat bilan birgalikda uyg'unlashgan holda keladi. Shuning uchun biz birinchidan xalqaro miqyosdagi tan olingan adabiyotlar durdonasini biz bilishimiz kerak. Chunki bilim ham dunyo miqyosida o'sha ahamiyatga ega bo'lgan jarayon. Shu ma'noda endi o'sha boyagi o'zlashtirilgan biz bo'ldi, shu narsani o'zlashtirdik degan mana shu fanni biz o'zim bilgan holda o'taman degani noto'g'ri. Har bir o'qituvchi, men o'sha boyagi olim sifatida sizlarga aytishim kerak, har bir o'qituvchi o'z ustida ishlab, u narsani ham ko'p eshitganmiz deyishimiz mumkin, lekin bu yerda biz davlatimizni sha'ni, o'sha boyagi yoshlarimizning kelajagi, davlatimiz taraqqiy etishi, kelajakda qanaqa davlat bo'lib, shu qanday shakllanish kerak, u shakllangan qanday takomillashish kerak jarayonlar, ularni hammasini ko'z oldimizga keltirib, o'sha narsani amalga oshirsak, o'sha nimani maqsadga erishgan bo'lamiz. Shuning uchun aytmoqchimanki, hurmatli nimalar, o'sha konferensiya ishtirokchilari, hurmatli olimlar, hurmatli o'sha chet el olimlari, hamkasblar, birinchi o'rinda o'sha yana yuqorida aytganimdek, mana shu konferensiyani tashkil qilgan shu mana olimamiz Barnoalijonovga katta rahmat aytaman.
butun shu chet el shu kerak bo'lsa respublika miqyosidagi pedagog olimlarni biz birlashtirib mana shu yerda fikr mulohazalar yurityapmiz, ilmiy fikr mulohazalar kerak bo'lsa biz tavsiyalarni olamiz. Shu bilan birgalikda mana shu konferensiyani tashkil etishda xizmat qilgan mana shu malaka oshirishda kafedra mudirlari ko'rib turibman, hammalari juda katta mehnat qildi. Shuning uchun men mehnatini bilaman. O'tgan yil ham juda samarali, zo'r sifatli shu nimani konferensiyani chiqarib, kerak bo'lsa hozir ham internet saytida turibdi. Shu uni ssilkani shu deb bossangiz o'sha internetda chiqadi. Xo'p, bu ham shu hozir ko'pchilik qiziqib qolgan. Haqiqatan bizda Guliston davlat universiteti rahbariyati ham sizlarga katta rahmat aytyapti. Men ularni shu boyagi nima sifatida, vakili sifatida Guliston davlat universitetini sizlarga shu aytmoqchiman. Rektor tomonidan, prorektorimiz tomonidan sizlarga katta rahmat. Yana ham yuqorida o'sha malaka oshirish markazi, respublika markazi shu ruxsat bergan, bularga ko'rib chiqqan o'sha konferensiyaning mavzusini ruxsat bergan rahbarlarga ham katta rahmat. Katta rahmat aytaman. Agar savollaringiz bo'lsa, marhamat. Rahmat ustoz. Haqiqatan ham ta'lim sifatini oshiradigan bu pedagoglar hisoblanadi. Juda dolzarb mavzudagi o'rinli maslahatlaringiz uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat sizga. Hurmatli ishtirokchilar, bugungi konferensiyamizda Amerika Qo'shma Shtatlaridan yana bir mehmonimiz bor. O'zbekiston barkamollik uchun ta'lim dasturining o'qituvchilar malakasini oshirish va tadqiqotlari bo'yicha xalqaro maslahatchisi Sonyaxon Arias bugun ishtirok etmoqdalar. Уважаемые участники и гости конференции, сегодня на нашей конференции участвует международный советник по исследованиям и повышению квалификации учителей по программе по реформированию образования Узбекистана Соня Ариас. Слово предоставляется ей. Miss Sonia, the floor is yours. Our next participant is the Miss Sonia Arias. So she is the coordinator of the educational program, so Barkamollik in Uzbekistan. So the topic is the non-stop professional developments of teachers, the conceptual framework. So please, Miss Sonia, Hello, assalamu alaikum. Hello, everybody. Thank you so much for inviting me to this conference. It is an honor for me to be here with you. I will share my screen and let me just make sure this is working, make sure I have everything right. Let's see. Barchaga assalomu alaykum. Meni taklif qilganingizdan bag'oyatda xursandman. Ushbu konferensiyada ishtirok etayotganim men uchun juda katta sharaf. Hozir ekranimda bo'lishaman siz bilan. So can everybody see my screen? Demak, meni ekranim ko'rinyaptimi? No, Miss Sonia, we don't see your screen. You do not? No, we do not. Oh dear. Okay, let me see how we can do this. Why are you not seeing my screen? Okay. Let's see if we can make this work. Why can't you see my screen? Hang on, let me get my technical support. Sorry. Uzr, hozir texnik yordamga xodimlarni chaqiraman. So I'm trying to share my screen. And I can't figure out what's going on here. Everything's like frozen. I have too many because I have too many PowerPoints. It's this one, but it's not showing. You need to stop sharing and do it again. Yeah, okay. Because maybe you are not sharing the screen. Okay. Screen sharing. Okay, share. This one? Where is your right one? This one? Can you see it now? Yes.
Okay, thank you. Sorry, apologies for that. And can you see the screen? Yes. Excellent. Okay, apologies again for the technical difficulties. Again, thank you for having me in this very important and interesting conference. Again, my name is Sonia Arias, and I am the Senior Technical Advisor for Teacher Professional Development and Research on the USAID-funded Uzbekistan Education for Excellence program. Today, I will be talking and sharing with you the monitoring approach and evaluation approach that we are using for our continuous teacher professional development training and activities on the project. Ms. Sonia, can I interpret? Can I start? Yes, please go ahead. Yes, okay. Uzr, texnik muammolar bo'ldi. Yana bir bora tashakkur bildiraman ushbu konferensiyaga taklif qilganinglar uchun. Meni ismim Sonia Arias. Men O'zbekistonda barkamollik uchun ta'lim dasturi loyihasini o'qituvchilarni professional malakasini oshirish bo'yicha texnik maslahatchisi hisoblanaman ushbu loyihada va men bugun sizlar bilan bizni o'qituvchilarni uzluksiz malakasini oshirishga bo'lgan yondashuvimizni haqida gapirib o'taman. Ya'ni bu monitoring va baholash asosidagi yondashuv hisoblanadi. Please. Okay, thank you so much. So before I get started, let me just give you an overview of what I will be talking about today. So I will give a description of the goals of the Uzbekistan for Education and Excellence program. Then I will talk about how we are piloting teacher professional development activities in the hybrid mode. Then I will talk about the framework, the monitoring framework that we are using to monitor progress on teacher professional development. And then I will share what we have learned, our challenges and our conclusions. Demek, avvalambor o'zimni taqdimotimda rejasi bilan tanishtirib o'tsam, demak, bugun boshida biz O'zbekistonda barkamollik uchun ta'lim dasturi haqida, uni maqsadlari haqida qisqacha aytib beraman. Keyinchalik biz O'zbekistonda ishga tushirgan pilot loyihamizda u yerdagi o'qituvchilarni professional malakasini oshirishdagi gibrid modelimiz haqida gapirib o'taman. Undan keyin qanday qilib bizni malakasini oshirayotgan o'qituvchilar natijasini monitoring qilishimizni gapirib o'taman. Undan keyin ushbu monitoring jarayonida biz nimalarni o'rgandik, bu yerda qanday oldimizda to'siqlar turibdi va oxir oqibat xulosalarimni sizlar bilan bo'lishaman. Please. So to start with, just some project facts. So the UEEP program, the Uzbekistan for Excellence in Education program, started in 2019 and goes through until the end of 2023. It is financed by the United States Agency for International Development and in the amount of 29.5 million. It is being implemented by RTI International, and our co-implementers are Florida State University, who are working in the area of English as a foreign language, and Mississippi State University, which are working in the area of information communication technologies. And our partners in Uzbekistan, whom we are working very closely with and very productively with, is the Republican Education Center, the Avaloni Research Institute. And we are, for this year, we have been piloting in 2 regions, Sirdarya and Namangan. And in our pilot, we are working with the invaluable support of 1,115 teachers and 70 master trainers in both information communication technology and English as a foreign language, which I will refer to from now on as ICT and EFL, in 213 schools. Demek, O'zbekistonda barkamollik uchun ta'lim dasturi 2019-yilda ishga tushgan va bu loyiha 2023-yilda oxirigacha ishlaydi.
Bu asosiy bu yerda loyihani moliyalashtiruvchi tashkilot bu AQShning USAID agentligi. Uni umumiy byudjet qiymati 29,5 million qilib belgilangan. Loyihani asosiy amalga oshiruvchi organ bu RTI International, bu AQShda tashkiloti va yordamchi amalga oshiruvchi tashkilotlar bu Florida davlat universiteti bu ingliz tili bo'yicha va Mississippi davlat universiteti bu informatika fani bo'yicha bo'ladi va O'zbekistondagi hamkorlarimizdan orasidan birinchi navbatda Respublika ta'lim markazi bu bizga amalga oshirishga yordam beradi va Avloniy tadqiqot instituti. Demak, loyiha doirasida hozirda ikkita viloyatda pilot loyiha amalga oshirilyapti. Bu Sirdaryo va Namangan. Bu ikkita viloyatda 213 ta maktab qatnashyapti bu loyihada va o'qituvchilarning umumiy soni 1115 ta o'qituvchi. Ularning orasida 70 ta master trenerlar, ya'ni master ustozlar tanlanib olingan. Ya'ni ular lokomotiv o'qituvchilar hisoblanadi. Bu o'qituvchilar ikkita fandan, ingliz tili va informatika fanlaridan. Yes, please. Thank you. So the goals of the UEEP program of this project overall is to support the government of Uzbekistan in its reform efforts to produce graduates with the necessary critical thinking, problem solving and practical skills that will enable them to succeed. We will do this, we are doing this in fact, in cooperation with our ministry counterparts through the implementation of 3 results. Do you want me to stop here or shall I keep going? Okay, let me interpret. Demak, O'zbekistonda barkamollik uchun ta'lim dasturining asosiy maqsadi bu O'zbekiston hukumatiga demak tanqidiy fikrlash malakasiga ega, muammolarni yechish malakasiga ega va amaliy ko'nikmaga ega bo'lgan bitiruvchilarni ega bo'lish uchun maktab dasturini isloh qilishga yordam berish va bizda mana mahalliy bu yerda vazirlik tomonidan ham ko'mak bor. 3 ta asosiy yo'nalish bo'yicha ishlanadi. Yes, please. Okay, so the 3 results of the project, or the 3 intended outcomes, is to improve the Uzbek language, arts and mathematics outcomes in grades 1 through 4, to enhance the instruction of information communication technology, ICT, in grades 5 through 11, and improve the instruction of English as a foreign language in grades 1 through 11. Demak, 3 ta asosiy natijalar qilib quyidagilar belgilangan. Birinchidan o'zbek tili va matematika fanlari bo'yicha 1-4 sinflar uchun demak bilimlarni oshirish, informatika va kommunikatsiya texnologiyalari fani bo'yicha 5-11 sinflarda dasturni isloh qilish va ingliz tili fani bo'yicha 1-11 sinflarda dasturni yaxshilash. So how is the program doing this? We are working with our ministry counterparts to develop standards, scopes and sequence, teacher guides, student textbooks, and a teacher professional development support. Demak, bu maqsadlarga biz qanday qilib erishmoqdamiz? Biz O'zbekiston ta'lim vazirligi bilan quyidagi mahsulotlarni ishlab chiqamiz, ya'ni standartlar, maktablarga hajm va tartib, o'qituvchilar uchun qo'llanmalar va o'quvchilar uchun darsliklar ishlab chiqamiz va bunga qo'shimcha ravishda o'qituvchilarni uzluksiz malakasini oshirish dasturini qabul qilganmiz. Okay. And so the focus of this presentation will be on how we're doing and how we're piloting teacher professional development for teachers of ICT and EFL. Demak, bugungi kundagi taqdimotimda men informatika va ingliz tili fanlari o'qituvchilari uchun o'qituvchilarni professional malakasini oshirish loyihasini, pilot loyihasi haqida gapirib o'taman. So let me describe how we are piloting the EFL and ICT teacher professional development activities. And here you have a sort of a graphical representation, which starts on the left with the distribution
of the updated and new student textbooks and teacher guides, the Cambridge University EFL teacher guides, as well as the student textbooks for ICT and EFL. So we start with the teacher guides and student textbooks. Demek, Go ahead. yes, demek biz qanday qilib o'qituvchilarni malakasini oshirish, professional malakasini oshirish dasturini sxemasi bilan tanishtirib o'tsam, mana bu yerda grafik sxemani ko'ryapsiz, chap tarafdan boshlanadi. Birinchi qilingan narsa bu o'qituvchilarga o'qituvchilar qo'llanmasi va darsliklarni tarqatib chiqish bo'lgan. Bu mana ingliz tili va informatika fanlari bo'yicha. Okay, so once the teacher textbooks and teacher guides for ESIT and FL were distributed to the 200 pilot schools in August, September, and part of October 2021, then we launched the Teacher Professional Development Program, which consisted of 3 parts. One is the sensitization, sort of awareness raising, sort of sending messages to the teachers to know that what was coming, then doing a formal virtual training twice a month, and then providing ongoing support to teachers on methodological days. Demek biz 2021-yilda avgust-sentyabr oylarida darsliklarni o'qituvchilar uchun qo'llanmalarni saralab olingan pilot loyihasida doirasida 213 ta maktab o'qituvchilariga tarqatganmiz va ikkinchi bosqichda biz o'qituvchilarni professional malakasini oshirish dasturini ishlab chiqib, rejalab, uni amalga oshirishni boshladik. Bu 3 qismdan iborat edi. Birinchi navbatda shu o'qituvchilarni xabardor qilib turganmiz, bizning rejalarimizdan nima kerak bo'lishidan. Ikkinchi navbatda biz oyida 2 marta trening seminarlari o'tkazganmiz o'qituvchilar uchun onlayn va uchinchi qismi bu o'qituvchilarni metodologik qo'llab-quvvatlash, ya'ni o'zlarida uzluksiz, ya'ni joylardagi amaliyotlarida yordam berib turish. And so this is the training, and then started throughout August and is ending now in April. And so we have been monitoring the teacher professional development pilot approach. But what is the ultimate goal, which is really important? What do we want to achieve through this teacher professional development? The ultimate goal of this training is for teachers to learn how to use and apply the teacher guide and how to use the teacher guide in the classroom, and then use the student-centered strategies that are in the teacher guides in the classroom. Demek, avgust oyidan beri biz shu treninglarni o'tkazyapmiz. Yakuniy treninglar aprelgacha bo'ladi. Bu yerda mana biz o'qituvchilarni malakasini oshirish, professional oshirish pilot loyihasini monitoring qilib ham bordik. Endi bu yerda eng asosiy maqsad nima edi bu treninglardan, bu dasturdan? Birinchi navbatda biz shu o'qituvchilarga, tanlab olingan o'qituvchilarga o'qituvchi qo'llanmasi nomli o'sha kitobni qanday qilib qo'llash, sinflarda qanday qilib qo'llashdi bo'yicha mashg'ulotlar olib borilgan va o'sha qo'llanmada asosiy g'oya bu darslar asosiy e'tibori, ya'ni markazi o'quvchilar bo'lish kerak. Shu o'quvchilar atrofida dars qurish konseptini o'qituvchilarga yetkazib berish edi maqsad. And then the second important goal of this TPD pilot is, of course, then for the ministry, Republican Education Institute, Republican Education Center, and to be able to prepare all of the teachers in the country of Uzbekistan in order to roll out the new teacher guides and student textbooks by September of 2022. Demek, ikkinchi maqsad bu Respublika Xalq ta'lim vazirligi va Respublika ta'lim markaziga 2023-yil sentyabr oyi uchun barcha o'qituvchilarni shu o'qituvchi qo'llanmasi va darsliklar bo'yicha tayyorgarligiga tayyorlashiga yordam berish, ko'mak berish edi.
And at the end of this pilot, then we will then adapt the training. Oops, I don't know what just happened. I lost my PowerPoint. Yeah, we too. I don't know why. Can you see now? No. Okay, I need to stop sharing and then start again. I don't know what happened. Uzr, yana texnik muammolar bo'lyapti. Yes, it's good now. Now? Okay. That was very bizarre. Mikrofoninglarni o'chirib qo'yinglar, iltimos gapirmayotgan bo'lsanglar. Okay, can you see my screen now? Yeah, but there is a distraction from participants. Yeah, maybe there's some questions. Do people have No, questions? no. It's just unmuted microphone. Background noise. Okay. Organizatorlar o'chirib qo'ysa bo'lmaydimi mikrofonni? Organizator kim? Konferensiyani o'sha o'chirish anaqasi bor, funksiyasi bor, mikrofonni o'chirib qo'ysa bo'ladi. Okay, and then so the final goal will be to adapt the training, the formal training, and share it with the Avaloni Learning Management System platform for all teachers in Uzbekistan to be able to access the training on how to use the teacher guides effectively. Demak, oxir oqibat buni pilot loyihani natijasida nima bo'ladi? Biz o'tkazgan treninglarni o'sha so'rov qayta aloqalarga asosan moslashtiramiz, yaxshilaymiz va ularni Avaloni institutining platformasiga qo'yiladi va barcha O'zbekistondagi o'qituvchilar shu o'qituvchilar qo'llanmasi nomli o'sha kitobni qanday qilib ishlatish bo'yicha o'sha treninglarga dostupi bo'ladi, ya'ni kira oladi, undan foydalana oladi. Okay. So how have we implemented the training to master trainers and teachers on how to use the new teacher guides? As we said before, we had the sensitization messages, and the goal is to prepare teachers for the upcoming trainings through Telegram. Then we have done formal training, and the goal here again is for teachers to become familiar with the teacher guides to apply and use them in the classroom. And these trainings were done virtually on Zoom with some face-to-face. And then finally, after the training, our hybrid approach is where we supported teachers in the implementation of the training and learning on how to use the teacher guides through Zoom and some face-to-face and some Telegram means. Demak, malakani oshirish bo'yicha treninglar qanday o'tgan, ishlar qanday bajarilgan? Birinchi navbatda aytib o'tganimdek, biz birinchi bosqichda o'qituvchilarni bo'lajak treninglarga tayyorlaganmiz. Bular Telegram chatlar orqali bo'lgan, ya'ni u yerga ma'lumotlar tashlab turganmiz. Umumiy ma'lumotlar qanday qilib tayyorlanish kerak, nimalarni, qanday resurslardan foydalanish kerak va hokazo. Va ikkinchisi formal, ya'ni rasmiy trening darslar bo'lgan. Bular onlayn bo'lgan, qisman offline, ya'ni yuzma-yuz bo'lgan. Bu treninglarda biz o'qituvchilarga, shu master o'qituvchilarga qanday qilib o'qituvchilar qo'llanmasidan foydalanish va ularni sinfda qanday qilib qo'llash, shu qo'llanmalarni shu bo'yicha darslar bo'lgan va bo'lyapti ham. Uchinchisi bu metodologik o'qituvchilarni qo'llab-quvvatlash kunlari ham bo'lgan va bunda biz o'qituvchilarni ularni o'zini sinfida qanday qilib dars o'tayotganini ko'rib, shu bo'yicha sal qo'llab-quvvatlab turganmiz. Bu ham Zoom orqali bo'lgan, yuzma-yuz ham bo'lgan ba'zi darslarda. Please go ahead. So with all this training and so on, we need to know if it's working or not. For this, we have this conceptual framework developed by Research Triangle Institute for the monitoring of teacher training.
Albatta biz bu treninglar ishlayaptimi, samara beryaptimi yo'qmi, shuni bilishimiz kerak edi. Shuning uchun biz RTI tashkiloti tomonidan ishlab chiqilgan monitoring bo'yicha konseptdan foydalanamiz. So, oops, sorry. So here, there are four stages. There's the readiness stage, which is what we did with the telegrams. Content delivery is the training. Application is the third level, and then sustaining, making sure that teachers can use the new practices and the teacher guides over time. In this presentation, we will focus just on the content delivery and application. Demek bilasiz bu trening 4 ta bosqichdan iborat. Birinchidan albatta tayyorlash o'qituvchilarni, ikkinchi bu kontentni yetkazib berish, ya'ni treninglarni o'zi, uchinchisi bu ularni qo'llash, ya'ni o'qituvchilarni olgan bilimlarini shu sinflarida tatbiq qila olish qobiliyati va to'rtinchisi bu o'sha bilimlarni ushlab qolish va kelgusida ham davomiy qo'llash. Hozir ushbu taqdimotimda ikkita qismi, ya'ni ikkinchi va uchinchi qadamlari bo'yicha ma'lumot berib o'taman. So as we focus on the content delivery on the training, we also need to figure out the different types of evaluation for evaluating training. And for that, for evaluating the training on the pilot, we are using a model which is developed by Mr. Kirkpatrick, which has 4 levels: reaction, learning, behavior, and results. Demek albatta kontentni yetkazib berish, ya'ni trening jarayonlarida biz o'sha treninglar samarali bo'lyaptimi, bo'lmayaptimi, o'shani biz baholashimiz kerak va bu yerda turli xil baholash yo'llari, metodlari bor. Biz Patrik janoblari Kirkpatrick tomonidan ishlab chiqilgan 4 bosqichli baholashni qo'llaymiz. Ya'ni bu reaksiya, o'rganish, o'zini qanday tutish va natija bosqichlaridan iborat bo'lgan model. So basically, the 4 levels. So reaction means did the participants, did the teachers, were they satisfied? Did they enjoy the training? The second level is did they learn? Did they actually retain content? The third level is did the training change behavior in the teachers? Did the teachers apply the learning from the training into their classrooms? In other words, did the teachers use the teacher guides because of the training that they received? Demek, bosqichlar haqida ma'lumot berib o'tsam, reaksiya bosqichi nimani anglatadi? Ya'ni bizni bergan o'sha yangi ma'lumotlarni, yangi treningni bo'lgan munosabat yaxshi bo'lyaptimi o'qituvchilarni, ular qabul qilyaptimi, yoqtiryaptimi, yo'qmi? Ikkinchi bosqich o'rganish, o'sha bizni bergan materiallarni ular o'rgandimi? Qandaydir bir o'zida qoldimi? Uchinchisi xatti-harakatlardagi o'zgarish, ya'ni olgan materiallarni, ko'nikma, bilimlarni ular borib darslarda tatbiq qilyaptimi? Ya'ni eski o'zini dars berish modelini o'zgartiryaptimi yoki yo'qmi sinfda? Yes, please. Okay, so we will for this pilot we're focusing on these 3 levels: the reaction, learning, and behavior. Demek o'sha pilot loyiha davomida biz 3 bosqichga asosiy e'tiborimizni qaratyapmiz. And why is it important that we evaluate at these levels? Because we want to know if there's any improvements that we need to make for the final, for future trainings. Nima uchun biz aynan shu bosqichlarga e'tiborimizni beryapmiz? Ya'ni bu yerda treninglarimizni, kelgusidagi treninglarni yaxshilash uchun nimadir o'zgartirish kerakmi yoki yo'qmi, shu narsani bilmoqchimiz. So here's an example of a satisfaction survey of the training that was conducted recently. And so we asked, are teachers and master trainers satisfied with the quality of the trainings? And overall, we got a good to excellent rating. This is just an example. There's much more data that we don't have time to go in, but this is an example of a level 1 satisfaction survey
evaluation of training. Demak, birinchi daraja, ya'ni reaksiya bo'yicha ma'lum bir monitoring natijalari bilan bo'lishga ruxsat bersangiz, mana ekraningizda bitta grafik ko'ryapsiz. Bu so'rov natijalari. So'rovda o'qituvchilardan biz bo'layotgan treninglardan qoniqdingizmi degan savol qo'yganmiz. Bu yerda ko'ryapsiz, ko'k rangda juda ham yaxshi degan javoblar ko'p bo'lgan, ya'ni qoniqish darajasi juda ham yaxshi bo'lgan. Another example now of a level 2, in other words, did participants learn and acquire and retain the content that was delivered in the training? Here we have an example of a level 2 training evaluation where we asked the question, where we tested the teachers, did the teachers and master trainers retain content from the trainings that were delivered? And you could see here that the top score was a 10, and Sirdaria participants did a little better than Namangan, but everybody got 8 or above, which was the passing mark. Demak, ikkinchi daraja bo'yicha ham ma'lumotlar mana keltirib o'tyapman. Ya'ni o'qituvchilarda trening natijasida o'rganish darajasi qanday bo'lgan? Biz buni testlar orqali, sinovlar orqali tekshirganmiz. Mana bu natijalarni ko'ryapsiz. Maksimal ball 10 ball bo'lgan va Sirdaryo viloyati Namangandan ko'ra sal natijasi kattaroq. Umuman olganda barcha 8 balldan, ya'ni 30 balldan yuqori olgan o'rtacha baholar viloyatlar bo'yicha, tumanlar bo'yicha. An example of level 3 is did teachers and master trainers, are they applying what they learned? Are they applying how to use the fact that they learned how to use the teacher guide in the classroom? So we conducted a study on the use of teacher guides by teachers between October and December, and we asked the questions: to what extent are teachers using the ICT and EFL, the new ICT and EFL teacher guides in the classroom, the new Cambridge ones, and are teachers using the new teacher guides, the new Cambridge teacher guides effectively? Va uchinchi darajada esa, ya'ni o'qituvchilar yangi olayotgan bilimlarni tatbiq qilyaptimi degan masalani o'rganish uchun biz 2021-yilda oktyabr va dekabr oylari orasida joylarga borib, shu pilot tanlanib olingan maktablarga borib, shu sinflarda o'zimizni tadqiqot o'tkazganmiz, ko'rganmiz, sinflarda qanday darslar olib borilayotganini, qay darajada o'qituvchilar qo'llanmasi va darsliklar tatbiq qilinayotgani, qo'llanilayotganini shu borib tekshirganmiz o'zimiz. So an example of some data that we collected based on this level 3 level of training evaluation, whether teachers applied, we asked, we interviewed and observed, we actually went into the classroom and observed teachers and observed to see whether they were using the guides for lesson planning. And for EFL, we saw that it was quite encouraging that more than half of the EFL teachers used the lesson plans provided in the teacher guide during the observations. And then another 41% used the guide to support their own planning. Demek, biz bergan o'qituvchilar qo'llanmasi va boshqa resurslarimizdan foydalanish bo'yicha natijalarni o'rganganimizda biz bunda ham so'rov qilganmiz va sinflarda, darslarda borib kuzatganmiz. Va shuni topdikki, 51% o'qituvchilar bizni kuzatganlardan ular darslar davomida biz bergan, ya'ni o'qituvchilar qo'llanmasi kitobida berilgan dars rejalaridan foydalanayotgan ekan va 40% o'qituvchilar qo'llanmasidan foydalangan darslarda. For ICT teachers, this is a different matter. Observation of 45 teachers suggested that over half of these teachers felt that they did not need lesson plans or prefer to use their own materials instead of the new Cambridge teacher guides.
Endi axborot texnologiyalari fanidan esa sal vaziyat boshqacharoq. 45 ta o'qituvchini kuzatgan bo'lsak, 50% dan ko'prog'i darslar davomida bizni tarqatgan o'qituvchilar qo'llanmasi yoki rejalaridan foydalanmagan, o'zlarining rejasi bilan kelgan. Ya'ni bizga bergan Cambridge tomonidan ishlab chiqilgan qo'llanmalardan foydalanishmagan. However, this is not alarming or not surprising because the teachers only had the teacher guides for 2 months when we conducted these observations. So it shows that we need to better improve the support to teachers, ICT teachers, but it's still early. This is why we do pilots. O'sha payt uchun bu yomon natija emas edi. Biz bundan ajablanmagan edik, chunki endi loyiha boshlanganiga 2 oy o'tgan edi va hali erta edi ularga qo'llash uchun. Shuning uchun biz aynan IKT fani o'qituvchilarni o'sha pilot loyihada ko'proq e'tibor berib, qo'llab-quvvatlab treninglar o'tkazdik. Shu foydalanish darajasini oshirish uchun. So one reason also that might explain why some ICT teachers are not implementing the teacher guides yet is because one of the challenges that we had is attendance. We had online attendance was very difficult, and a lot of teachers just plain don't like being online for trainings. You will see in the chart on the left, we have last quarter, the attendance rates were quite low for EFL, but this quarter, sort of between January and March, the attendance for EFL teachers was much higher. This is because we had a face-to-face training, whereas last quarter, we did not. Demak, bu yerda past kitoblardan past darajadagi foydalanish sabablaridan biri bu onlayn treninglardagi davomat pastligi ham sabab bo'lgan bo'lishi mumkin. Chunki biz shu olib borgan statistika natijalariga ko'ra, shu IKT fani bo'yicha ko'p o'qituvchilar onlayn o'tkazilgan treninglarga kirish va ularda qatnashish darajasi past bo'lgan. Mana bu yerda grafikni ko'ryapsiz. Bu ingliz tili fani bo'yicha demak, birinchi chorak bilan ikkinchi chorakda davomatlari o'rtasidagi farqni ko'ryapsiz. Birinchi chorakda onlayn treningda ishtirokchilar soni kam bo'lgan. 100% treninglar o'tkazilgandan keyin ko'paygan bu. And so we have the same data for ICT teachers. So last quarter, the attendance was higher than EFL, but still quite low. Less than 40% have attended or completed all of the courses, whereas, and this quarter it's a little bit below. But this reason that it's below this quarter is because we have not yet completed a face-to-face training. Demak, IKT fani bo'yicha ham ma'lumot deyarli bir xil bu yerda. Davomat birinchi chorakda 40% dan kamroq ishtirok etgan, mana ikkinchi chorakda ham ko'rsatishlar bunaqa katta emas, chunki biz IKT fani bo'yicha hali 100% treninglarga to'liq o'tganimiz yo'q. So we have several reasons when explanation we have several reasons why the participation is lower in face-to-face. Is lower on online trainings than it is for face-to-face. It's because teachers have low bandwidth, unstable internet connection. There's regular electricity power cuts, and a lot of teachers are not as familiar and do not love the use of Zoom and video conferencing tools. Demak, onlayn treninglarda davomatni 100% treninglarga nisbatan pastligini bir nechta sababi bor. Bularga shu maktablardagi joylardagi internet sifati tezligini pastligi, elektr ta'minotidagi uzilishlar va o'qituvchilarda o'sha Zoom platformasida ishlashni uncha yoqtirmasligi bo'lishi mumkin. So as you can see, this pilot has yielded a lot of data and information so that the next and final trainings that are conducted this summer for the national rollout
will benefit from this evaluation framework that we showed to really improve the trainings. And I'll stop there. Go ahead. Demek ko'ryapsiz, biz bu treninglar asosida juda ham ko'p ma'lumotlarni yiqqanmiz va bu albatta butun bir davlat miqyosidagi o'qituvchilarning malaka oshirish bo'yicha treninglarni yaxshilashga xizmat qiladi. So one of the key takeaways that we have learned from this pilot is very much that learning is a very social act based on our experience from the face-to-face training versus the online trainings. We have, it's very social and it's very obvious that teachers prefer face-to-face training. We also learned that even if teachers are going to get certification and accreditation through the online trainings, that does not contribute much to attendance and completion rates. Demek bu yerda pilot treninglardan nima xulosa qilsak bo'ladi? Birinchi navbatda ta'lim jarayoni, trening jarayonlari bu ijtimoiy bir hodisada, ya'ni ijtimoiylashish bo'lsa bu ancha foydaliroq bo'ladi. Ya'ni yuzma-yuz ko'rishsa bu onlayndan ko'ra ancha samaraliroq. Ikkinchidan, hatto o'sha onlayn treninglarda bir o'qituvchilarga bir dalda bir imtiyoz bo'lish uchun sertifikatlar taqdim qilinsa ham bu bir qandaydir ijobiy natijaga yetaklamadi. Ya'ni ishtirok darajasi past bo'ldi onlayn treninglarda. And some recommendations, I will not go into the details here, but some recommendations that came from the school observations is very much to support teachers to develop and share lesson plans so that they can use the teacher guides more effectively. Demek tavsiyalarga yetadigan bo'lsa, tavsiyalar haqida hammasini aytib o'tirmayman. Eng muhimi bu o'qituvchilarni o'sha o'qituvchi qo'llanmasini ishlata olish, tatbiq qila olish uchun darslarda ularni dars rejasini ishlab chiqarishda ko'mak berish. Thank you so much for your attention. Thank you so much for your attention. I hope this presentation about how we piloted the trainings and what we have learned from the trainings using the evaluation framework was useful. Thank you for your attention. Rahmat, taqdimotimni tugatdim. Umid qilamanki, mana bizda shu pilot loyihamiz haqida qilgan ishlarimiz haqidagi ma'lumotlar sizlar uchun foydali bo'ldi. Katta rahmat mazmunli va ma'ruzayiz va amaliy tavsiyalar uchun. Abdulaziz, e'tibor bergan bo'lsangiz, Sonya Ariasga bir savol tushdi. Agar imkoni bo'lsa, savol tarjima qilib bersangiz. Hozir bir daqiqa chatdan. Okay, thank you very much, Miss Sonia. And there is one question in the chat box. I will try to translate it for you. Okay, one moment. Okay, how the teacher training program is implemented in USA, and what is the form and what are the duration of such trainings? Could you please briefly elaborate on this about the teacher training programs in USA in general? The teacher training programs they are all kinds of training in the US. There are some that are online like this, that are hybrid, some online, some face-to-face. It really depends on the amount of resources and time available to the administrators and the participants. The critical sorry, I'll stop there. I have one more point. Okay. Demek o'qituvchilarni shu malakasini oshirish dasturlari AQShda turli xil amalga oshiriladi. Bu onlayn bo'lishi mumkin, gibrid formatda bo'lishi mumkin yoki shu yuzma-yuz bo'lishi mumkin. Buni hammasi shu bor resurslarga, shu o'qituvchilarni vaqtiga bog'liq, shular ta'sir qiladi. Yes, please. And it's just, yeah, that's it. That's all enough. That's enough. It's a very big question. It's just, it really depends. Bu juda katta umumiy savol berildi. Bu ko'p narsalarga bog'liq. Bu turli tuman amalga oshiriladi AQShda.
But the important thing is to make sure that you don't have too much content in the time available so that teachers have the ability to absorb and implement the learning. So many times training is too much. There's too much content and too theoretical. Eng asosiysi shu treninglar davomida bir narsaga urg'u beriladi. Ya'ni o'qituvchilarga juda ko'p material beravermaslik. Ya'ni treninglarga ajratilgan vaqtda ozgina narsa berib, o'sha narsani yaxshi o'zlashtirsin. Ko'p narsa bergandan ko'ra. Shu narsaga e'tibor beriladi aqshda. Any more questions? Yana savollar bormi? Abdulaziz mumkin bo'lsa bitta savol bor edi. Assalomu alaykum. Men mana shu informatika va axborot texnologiyalari darsliklari haqida savolim bor edi. Bizda mana prezident maktablari bor, ular ham Cambridge darsliklarini ishlatishadi. Lekin sizlar Sonya aytgan o'sha darsliklar bilan tubdan farq qiladi. Shu narsaga ham izoh berib o'rsa. Keyin yana bir narsa, ulardagi tarjima qilinmagani, lekin to'g'risi anchagina mukammalroq ko'rindi meni ko'zimga. Dastur sifatida. Shu narsaga izoh berib o'rsa. Okay, one more question regarding the student textbooks. We know that in Uzbekistan there are presidential schools, special schools, and they also use textbooks from the Cambridge, original textbooks, not translated. And in my opinion, although your textbooks in the UEP program are translated also from Cambridge, they're a little bit different. And in my view, the ones that are used in the presidential schools are better. So could you please talk if you have the information about what's the difference? And yes, I don't know what is better and what is worse, but I can tell you, I think one of the significant differences is that one of the important strategies that is incorporated into the new Cambridge University teacher guides is the concept of project-based learning, right? So project-based learning is essential for students to develop the critical thinking skills that are part of the presidential reform effort. Demak, hozir bu ikkita darsdan qaysi biri yaxshi, qaysi biri yomon haqida xulosa qila olmayman, lekin biz tatbiq qilayotgan dasturda, o'sha strategiyada bu yerda yangi Cambridge darsliklaridan foydalanamiz va bu darsliklar loyiha asosida o'rganish degan konsept bor u yerda. Ya'ni o'quvchilarga sinflarda qandaydir loyihalar beriladi, loyihani ular amalga oshiradi va bu asosida ular o'zini tanqidiy fikrlanishini o'stirib boradi va bu tanqidiy fikrlashni o'stirish degan vazifa bu prezidentni strategiyasi shuga asosiy qilib maqsad qilib qo'yilgan. Ya'ni o'quvchilarni, shu bitiruvchilarni tanqidiy fikrlashini rivojlantirish maktab o'quvchilarini. So the reason it's different, also project-based learning is more difficult to teach, which is why we see that there is more difficulty to use by the teachers, because it requires the teachers to plan lesson plans, a topic that takes more than one day. So in the traditional form of teaching, it's one topic, one day. With project-based learning, it's one topic, multiple days, but that allows the students to be more analytical and for the teacher to center the learning on the student more, which is again critical for the national reform efforts. Demak, loyihaga asoslanib o'rganish g'oyasini farqi bu sal qiyinroq amalga oshirish. Shuning uchun ham o'qituvchilarga bizni taqdim qilayotgan dars sal qiyinroq tuyulayotgan bo'lishi mumkin. Chunki loyihaga asoslangan darslarda, misol uchun bitta mavzu bir kundan ko'proq vaqtni olishi mumkin. Bitta darsdan ko'proq. Odatiy ta'lim dasturlarida esa bitta mavzu, misol uchun bitta dars davomida o'rganiladi. Bizda esa bitta mavzu ko'p darslar, ya'ni ko'p kunlar bo'lishi mumkin davomida. Ya'ni loyiha berilib, o'quvchilar shu loyihani amalga oshirib boradi. Bu albatta buni amalga oshirish qiyinroq, lekin bu o'quvchilarda analitik ko'nikmani rivojlantiradi.
Any more questions? Did I answer your question? Savollar bormi yani? Savolingizga javob berdim. Tushunarli, rahmat. Yes, thank you. Thank you. Savollar yo'qmi boshqa? Hurmatli mehmonimiz Sonya Ariasga minnatdorchilik bildiramiz. Hurmatli vaqtlarini ayamasdan bizni konferensiyamizda ishtirok etganliklari va juda qimmatli maslahatlarni berganliklari uchun. Rahmat. Sonia, thank you for your participation. We thank you and for your recommendations. Thank you for inviting me. It's been a pleasure, and I look forward to seeing you sometime in the near future. Sizlarga ham rahmat taklif qilganingiz uchun. Men uchun katta bir sharaf bo'ldi va kelgusida ko'rishamiz degan umiddaman. Rahmat, sizga ham katta rahmat Abdulaziz. Mayli, sog' bo'linglar. Rahmat. Rahmat. Sizni ko'rganimizdan xursandmiz Sonya. Rahmat sizga. We are nice to see you. Thank you. Thank you. Thank you. Hurmatli ishtirokchilar, bizda Amerika Qo'shma Shtatlaridan yana bir mehmonimiz bugungi konferensiyamizda ishtirok etmoqdalar. Hozir hurmat bilan so'z navbatini Kendra Staley xonimga beramiz. Dear participants, so today we have one more the participants who is from the America. She wants to attend in our seminar, so she wants to give some the advice, and she wants to give some the recommendations regarding to this the seminar. So her name is Kendra Stanley. Please. Miss Kendra. Sorry, she will be here very soon. She said she'll be ready by 1. But we can't contact. Just ask one more time if she's okay, and then if not, we'll just yeah. She's in India. Oh, she's in Samarkand. Samarkand. Hurmatli ishtirokchilar, konferensiyamiz ertaga 7-aprel kuni ham davom etadi. Ertaga bizni Sirdaryo viloyatimiz bo'ylab onlayn sayohat va O'zbekistonda pedagoglarni malaka oshirish tizimidagi islohotlar bilan yaqindan tanishib borasiz. Bugungi ishtirokchilarimizga savollaringiz bo'lsa, chatda yozib qoldirishlaringiz mumkin. Ma'lumot uchun aytib o'tamiz, bugungi xalqaro konferensiyamizga 150 ga yaqin maqolalar, professor o'qituvchilar, ilmiy tadqiqotchilar, xalq ta'limi xodimlari, pedagoglari, oliy ta'limda faoliyat yuritayotgan ustozlarimiz tomonidan kelib tushgan. Buning uchun minnatdorchilik bildiramiz. Ishtirokchilarimizda savollar bo'lsa, marhamat, ma'ruzachimiz bog'langunga qadar o'zingizni qiziqtirgan savollaringizni berishingiz mumkin. Taklif, fikrlar bo'lsa ham kutib qolamiz sizdan. Уважаемые участники нашей конференции, завтра наша конференция продолжается. Завтра, 7 апреля, будет онлайн-путешествие по нашей области. И okay, so the rest of the conference will continue tomorrow. So tomorrow we'll do the online conference again. So tomorrow we invite all the participants from other regions as well again.
So please feel free to join our tomorrow's conference. So we wait you. So thank you for all of you for your the participation in our today's conference. So we are so glad. So we are so happy. So because of your participation in our today's conference. Texnik sabablarga ko'ra Kendra Steyli xonim bizga bog'lana olmadilar. Biz kanallarimizda taqdimotlari bilan bo'lishamiz, hurmatli ishtirokchilarimiz, hamkasblarimiz bilan. Uzr so'raymiz. Due to the technical problems, so the Kendra Stelish, so she can't attend in our conference now. So her the activities and her documents, so we will share in our channel. Уважаемые участники, еще раз благодарим за участие. Ольга Валерьевна, Сергей Анатольевич, Армен, большое спасибо вам. И остальные наши лекторы тоже. И участникам большое спасибо. Rahmat hammalaringizga konferensiyamizda faol ishtirok etganligingiz uchun. Lobaxon ustozimizga alohida minnatdorchiligimizni yetkazib qo'yasiz. U kishini o'sha oxirigacha biz bilan konferensiyamizda ishtirok etganliklari uchun minnatdorchilik bildiramiz. Ularga ham kattakon rahmat, juda ham ustozli, juda ham chiroyli konferensiya bo'lib o'tdi. Hozir chunki xorij olimlari bilan bunaqa chiroyli ma'ruzalar tashkil qilish juda ham yaxshi natija beradi deb o'ylayman. Men o'ylayman, shu malaka oshirishdagi ustozlarimiz ham, boshqa ustozlarimizga ham juda ham katta bir ham ma'naviy, ham ma'lum ma'noda aytish mumkin bo'lsa, metodik bir materiallar bilan ta'minlash imkoniyati yaratildi. Buning uchun rahbariyatga, administratsiyaga, mana shu konferensiyani tashkil qilgan barcha mutasaddi olimlarimizga juda ham minnatdorchiligimizni bildiramiz. Ustoz uzr so'radilar. Ular akademik sifatida bugun bir tadbirga chaqirilgandilar. Shuning uchun juda uzr so'radilar. Xudo xohlasa bunaqa konferensiyalarda yana birgalikda hamkorlikda ishlashdan xursand bo'lishlarini tayinlab qo'yishni aytdilar. Hammaga kattakon rahmat ustozlar. Jasur aka, sizda savol bormi? Qo'l ko'taryapsiz. Jasur aka, sizda savol bormi? Qo'l ko'taryapsiz. Yaxshi. Savollaringiz bo'lmasa, hammangizga yana bir bor minnatdorchilik bildiramiz va konferensiyamizni ishiga yakun yasaymiz ruxsatingiz bilan. Rahmat. Спасибо всем большое. Thank you very much. Thank you. Bye-bye. Yeah? Is that great?